29 yaşta mayor bo'lganman deyapsiz-ku. Ha, mayorlikgacha qanaqa? Men birinchi marta eshitaman. 29 yoshda mayor bo'lgan odam to'g'risi eshitmagan. Tan tanishingiz bormi demoqchisiz-da? Qanaqa bunaqa bo'lib qolgan? Ha, qanaqa kimdir jiyanim siz? O'sha bizaning iskiga kirsang, nima olmading, kirmasang baxting derdi. Hayotda juda urushqoq bo'lganman. Maktabga borgan kunim albatta urush bo'lish kerak edi kim bilandir. Bu o'sha anaqa endi men ko'rdim, Ayvash bilan tortishgan videosi bor ekan. O'shanda ham endi menimcha Ayvash tem anaqada Inbazar temada bormagan sutki, to'g'rimi? Yo'q, o'sha tem, o'sha tema chekdi. Umumiy o'sha ham bir boshlanishiga sababchi bo'lgan o'sha. Kelib chiqish sababi o'sha Inbazar masalasiga borib taqaladi. Inbazar bilan oqlab chiqdi-ku. Mol bozor bo'lib ketdi qo'rqlayotganda-da, to'g'risi. Ana ba'zi bir yangi blogerlar bor, u odamlar deydi, mana menga o'xshagan Akmal Mirzoga o'xshagan odamdan olib chiqib, hayp qilib, bir narsa qilib, burishadi. U kimni aytgan bilasizmi? O'sha gapida. Teacher Azamay. O'zi Akmal Mirzoni mavzusi birinchi ko'targan odam men bo'laman. Masalan, gap yo'q, soqol yo'q. O'sha transni basharasini bermasin. Mana shunaqa qilsa chiqsin-da, soqolsiz. Oddiy ko'rinishda ayollarning kiyimini kiyib chiqsa edi, men e'tirozim bo'lmasdi. Yoshlar uchun o'zingizni mas'uliyatli deb hisoblaysizmi masalan uchun? Butun jamiyat uchun javob bera olmayman. Masalalar qilyapti degan edi. Yo'q, men masalalar demayapman. Men u konspirologiyadan juda uzoqman. Bu kechishimga ham sabab nima bo'ldi? Asosan ijodkorlik yuzasidan bosimga uchradim, lekin bu vatan deb bizdagilar siyosiy elitani tushunishga odatlanib qolganda, qaysi amaldorni tanqid qilsangiz, o'sha tanqid qilish mumkin emas uni. Ha, u vatanga tosh otdi, vatanga otmasan qo'yinsan. Kechirib qo'yasan, vatan bu emas, vatan siyosiy elita emas, siyosiy elita ketadi, kelib ketadi degan narsa. Sizni orzuyingizdagi O'zbekiston qanday bo'ladi? Aynan sizni orzuyingizdagi. Mani orzuyimdagi qonun ustuvor, adolat barqaror bo'lgan davlat. Hammaga salom, yana Plus Podcast. Bugun bizda yana bir ajoyib mehmon. Bugun biz Instagramda va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda Vafo Mo'min taqallus ostida ijod qiluvchi Mo'min akani taklif qilganmiz. Mo'min aka zaxiradagi mayor. Ko'rinishlaridan ham sizlarga ham katta yoshda bo'lib tuyulishi mumkin, lekin biz hozir eshitdik. 94-yil ekansiz. Shunaqa. Ancha yosh ekanlar. 29 yoshda mayor bo'lgan ekanlar. Xush kelibsiz aka. Rahmat katta. Ahlajat kelganingiz uchun. Rahmat. Yo'q demaganingiz uchun kelganingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling sizlarga. Rahmat. Bu menga endi birinchi podkastda, xudo xolasa. Ha? Tarixda qoldi bu men uchun. Hech narsani ikkinchi, uchinchilar his qilmaydi, lekin birinchisi albatta his qiladi. Aka shu bu odamga qiziqdi endi. 29 yoshda mayor bo'lganman deyapsiz-ku. Mayorlikgacha qanaqa? Men birinchi marta eshitaman. 29 yoshda mayor bo'lgan odam to'g'risi eshitmagan. Tan tanishingiz bormi demoqchisiz-da? Qanaqa bunaqa bo'lib qolgan? Ha, qanaqa kimdir jiyanim siz? Nima degan? Qanaqa odamsiz o'zi? Men o'zi Urvaymog'im faqat o'qituvchilar, organda ishlagan bittamanman. Shu Urvaymog'lar orasidan birinchi organda ishlaganmanman. Ungacha organ sohasida bo'lmagan. 29 yosh juda ham baraxt emas o'zini vaqti. Masalan, men tengi kursdoshlarimni orasida 29 yoshda o'g'illari ham bor edi. Endi bizniki faqat o'zini vaqti bilan bo'lgan. Men masalan 12 yil xizmat qilgan bo'lsam, 12 yil ichida biror marta intizomiy javobgarlikka tortilmaganman. Endi nima imkon qadar xato kamchiliklardan chetlab shu boshqalarni boshqalar qo'mitasida ishlaganlar, men aka aytishimiz chiqdi. Boshqalarni o'zini institutda o'qigansiz, to'g'rimi? O'zini institut, Oliy harbiy boshqalar institut edi bizning paytimizda. O'sha institutda o'qiganmiz. Oh, hozir ham shunaqami u mayda qo'shilib ketgan-a? Boshqona bo'lgan. Ham bitta kursdosh qizim bo'lardi, shu juda boshqonachi bo'lishga qiziqardi-da. Kiramadimi, nimadir bal yetmay qopmi? Men o'shanda bilardim, shu boshqonaga kirsam, kirishda o'zi ham qiyin narsa bo'lsa kerak edi. Nima? Kira olmadi deganingizga bizda shunaqa gap bor edi-da, o'sha bizaning institutga kirsang nima olmading, kirmasang baxting derdi. Baxtli qiz ekan. Ya'ni institut yomonlashchi emas, shunaqa gap bor edi-da, nazr tariqasi shunaqa deb gapirdi. Nima sabab bo'ldi endi institutga kirishingizga? Yoshlikdan qanaqadir niyat bo'lganmi? Boshqonachi bo'laman degan. Yo'q, menda o'zi 2000-yinchi yil birinchi sinfga borgan bo'lsam, o'sha payti amakimni o'g'li, amakvachcham diplomatiya institutiga kirgan. Men birinchi sinfimdan boshlab o'sha paytda diplomat bo'laman deb orzu qilganman. O'sha paytda nima qilganman? O'zbekistonni o'sha Shvetsariyadagi muxtor elchisi bo'laman degan nima bo'lgan. Niyat bo'lgan. O'sha niyatda qolib ketganman to 12-yil mana o'qishga kirgan bo'lsam, o'shangacha bo'lgan.
boshxona institutiga men o'zim bilan yaqinroq kirganim, to'g'risi. Bizadagida. Men ham xuddi shunaqa sizda qolgan. Men ham 5-sinfdan 6-sinfdan diplomat bo'laman deganman-da. Diplomatiyaga kiraman, diplomatiyaga kiraman deb. Nimandir tanlash kerak, keyin tanlab o'rgansiz. Yo'q, keyin prosta diplomatiyaga ilasizlikdan bo'lmagan. Yo'q, maqsad menda diplomatiyaga ham bilim yetardi. Nimaga ham bojxonaga 203 bilan 203 bal bilan kirgan o'sha paytda, 203 bal. Shu 36 ta lisensiya olgan. 36 talik nimada? Masalan, 90% lik natija deganda, maksimal bahona 90% deganida. Masalan, diplomatiyaga ham o'sha yili shu bal bilan kirib lardim-a. Nima bo'ldi? Shunchaki men o'zi bir kirdik. Qiziqishgan sheriklarim bor-da, borasan, borasan, hujjat topsan. Hech bo'lmasa o'zing sinab ko'rasan dedi. Baholaringni aniq qilib ko'ramiz dedi. Oldin bo'lardi ko'p paytda testlar. 15-iyulda bo'lardi, 1-avgustda nimaniki javobi chiqardi. Ha, o'shunga javobi chiqib, biz bemalol diplomatiyaga ham qayta topshirishimiz mumkin edi-da. O'sha payt diplomatiyaniki ham oldinroq bo'lgan imtihon adashmasam. Yo'q, o'sha 1-avgustda bo'lgan uniki. Harbiylarniki oldinroq bo'lardi, keyin oddiy institutlarga bo'lardi. To'g'ri, diplomatiya ham nechinchi yil topshirgansiz? 2012. Ha, 2012da maosh o'zgarganda, lekin prosta oldinroq suhbat qilardi-da, keyin imtihonga qo'yardi diplomatiyaniki ham. Shuni boshqa institutlarga topshira olish uchun xuddi shu harbiylangidagi oldin o'tib, javob ham chiqib bo'lardi, keyin diplomatiyaga kira olmasa boshqa joyga topshirardi. Eski payt shunaqa bo'lgan deyishardi. Bo'lishi mumkin, lekin biz paytimizda mana shunaqa 1-avgustda edi. Xullas kirdim, hazil-hazil yechdim. Men o'zi nima ham yo'q edi, natijani ham kutib turmadim, ketdim xullas. Aytishdi, kiribsan. Kirgan bo'lsam, uydagilar nima qilaman, nima kiraman, o'qa bo'ldi, nima qilasan? Endi uydagilar toza o'zbekki jamiyatidan ular o'ylaydi degani, birinchi navbatda tekin ovqat bor, rasxodkan bor, hammasi tekin, nimasi yotoqxona bor, hamma narsa ichida, qiynalmaysan. Masalan, hozir borsang grajdanskiy o'qishlarda yurasan ko'chama-ko'cha, kvartira izlab. To'g'ri aytishgan, lekin yo'q, lekin bir tarafdan to'g'ri. Masalan, biz tengilar qiynalib nima qilib yurgan payt bizda u narsadan qiyinchilik bo'lmagan, faqat intizom masalasi. Stipendiya ham plus qo'shib bergan, to'g'rimi? Yotoqxona ichardan tashqari stipendiya u maza u. 180 ming stipendiyasi bo'lardi, endi shu payt 180 ming. No. Hozir tartib ham qiynagan bo'lsa kerak yaxshigina. Tartib 1 yil, yo 1 yil emas, 6 oylar sizni adaptatsiyangizga vaqt ketadi. Deylik, adaptatsiyani asosiysi 1 oy davomida ketadi, mana qasamyod qabul qilganlaringizcha 1-2 oylardan keyin. Lekin u yoq bu yoq ma'lum bir jarayonlari bor. Tim bo'lib biz xizmat qilgan paytimizda didavshina degani bo'lardi. Katta kurslar, kichkina kurslarga zug'um o'tkazadigan payt. To'xta ham bilmi? Ha, biz endi o'sha avjga chiqqan paytlarni ko'rganmiz. Sizlar faytilarda ham bo'lgan demak unaqa. Ha, biz o'zi gap borda, masalan, hamma katta kurs keladi, kichkinasi oxirgisini biz ko'rdik deydi-da, sal hech narsa ko'rmayapsizlar deydi. Xuddi shunaqa. Hamma kelardi. Hech narsa ko'rmadilaring deydi, lekin biz ham ularga kelsa hech narsa ko'rmaydi. Menimcha hozir tugatilgan bu mudofaa tizimida butunlay tugatilgan deyishadi, yana bilmadim. Ma'lum bir jihatda baribir bunaqa narsada qolib ketadi, chunki jamiyatni o'zi bizda shunaqa shakllangan-ku. Kattalar, kichiklar qanaqadir uyimizda dedabshinak o'zi. Aka ukasiga bor pul topib berdi, buni o'tirganlar shunaqa. Endi jamiyatni qarash shunaqa bo'lgandan keyin endi biqiq joyda albatta u bo'lish kerak-da. To'g'ri. Bor narsa bir yangi begona joyga boradi dedim. Begona joyga borgan yangi odamni albatta nima qilish kerak? Qiynash kerak. U o'sha o'qib yurgan paytlaringizda ham jamiyat haqida mana shunaqa fikrlaringiz bormi-da sizda? Nimaga so'rayapman? Masalan, o'zim ham mana shunaqa tartibli nimada o'qiganman. Maktab internatda o'qiganman. O'sha paytda menga okey ko'ringanda. Domla kimdir ursa yoki katta sinflar, kichkina sinflar anaqa qilsa, u normal deb o'ylagan, hayot shu deb o'ylaganman. Men keyin o'zgarib ketdi. Sizda qanaqa bo'lgan? Urushni bu narsani hech qachon normal qabul qilmaganman. O'zim ham mana duxlik davri deydi, birinchi kursligimizni aytaylik. O'sha birinchi kursligimda ham bu narsani o'zim uchun qabul qila olmaganman, chunki men o'zi hayotda juda urushqoq bo'lganman. Maktabga borgan kunim albatta urush bo'lish kerak edi, kim bilandir. Urushqoq bo'lganman, xarakter juda urushqoq, birovni gapini ko'tara olmaydigan odam bo'lganman-da. Men bordim, ana yoqda meni yarimdan keladigan, lekin mendan katta kurs. Shunchaki katta kurs bo'lganligi uchun meni urib o'tiribdi-da. Men endi majburman unaqa qilib o'tirishga. Uni na bir javob qaytarib ursangiz, birga bir chiqish yo'q yoqda. Butun kursi boshingizga keladi. Kattalar ha, butun kurs keladi, urib daddalaysiz, tortib tashlaysiz. Siz ko'chada hech kimni olib kela olmaysiz, chunki ko'cha yo'q yo'qda.
Hammasi yopiq joyda. O'sha uchun men o'zim bu narsaga qarshi bo'lganman. Birinchi kursligimda ham, keyin katta kurs bo'lganimda ham bu narsani ma'qullamagan. Hozir ham bu narsa o'zimga yoqmaydi. Katta kurs bo'lganda ham masalan bir aytarli kichkina kurslarga zug'um o'tkazmaganman. Faqat masalan qanaqadir joylar bo'lsa, tarbiyaviy jihatdan bir tushuntirish bergandirman. Juda urib bu narsani o'zim ma'qullamayman. O'sha paytdan bu narsa yoqmasdi menga. Endi o'sha anaqa endi men ko'rdim, Ayvash bilan tortishgan videosi bor ekan. O'shanda ham endi menimcha Ayvash tem anaqada Inbazar temada bormagansiz sutki, to'g'rimi? Yo, o'sha tem, o'sha tema chekdi. Umumiy o'sha ham bir boshlanishiga sababchi bo'lgan o'sha mavzu. Shuni hozirroq gaplashsak bo'ladimi? Mana shu narsani o'zi Inbazardagi nima chiqqan paytda endi ko'rib sal to'g'risi bir 2-3 kunlar kalam joyga kelmayurgan. Faqat shu boyagi bolani yuzi odamga sekilyapti. O'z yuzini qo'yib ko'rasiz joyga baribir. Chunki Toshkentga kelgan, boshqa joydan kelgan, boshqa viloyatdan kelgan, o'qiydigan, ishlaydigan har qanday odam boshni o'tishi mumkin-da. Shu qaygadir ishlaydi. Nimadir xato qilishi mumkin. Unaqa qilib ursa endi odam anaqa bo'lib qoladi-da. Endi Ayvosh janoblari kalla qo'yish bo'yicha oqla berdilar. Anaqa oqlayapti, oqlagandilar. Men ko'rdim, siz o'shanda ham aytgan ekansiz men. Qanaqa urayapti-ku bitta odamni, qanaqa oqlashingiz mumkin debdi. Shunaqa, shunaqa. U nima masala tortishinglar o'zi aka, shu Ayvash bilan bitta shuni aytib bering. Biz men ozgina temada uzilib qolganmiz, boshqalar ham menimcha bunaqa ko'rmagan bo'lishi mumkin. Kelib chiqish sababi o'sha Inbazar masalasiga borib taqaladi. Inbazarni oqlab chiqdi-ku. Yo, o'sha paytda oqlab chiqish paytida nima deyapti? Ba'zi bir yangi blogerlar hayp qilib, nima odam ko'paytirish uchun boshqa-boshqa dedi-da, gap qilib berdi. Men endi yangi boshlaganman, menga tegdi. Nima uchun? Mayli, ba'zi bir degan bo'lishi mumkin. Lekin nima uchun yangi eski deydi-da? Shu narsa meni jahlim chiqdi. Keyin men o'sha istoriyaga joyladim. Mana nima uchun yangi deyapsiz imonda? Mayli, aynan menga tekkan bo'lish kerak emas. Nima uchun yangiliga urug' beradi? Xet qilaman degan odam eski 10 yillik ana blogerlik boshlagan. Ha, mana shu gap uchun bordingizmi siz? Yo, boshlanish shu bo'ldi. Keyin u istoriya qildi-da yana ba'zi bir negativlar bor ekan. Ha, siz aytasiz. Fikrimga qarshi chiqadigan. Men ham umuman o'zi boshqalar. Shu mavzudan keyin unga xitlar ko'payib ketdi-ku, tanqidlar ko'paydi unga. Lekin chiqdi-da, qani o'sha negativchilarning kattasi bo'lib bittasi kelsin dedi. Men endi u yerda katta ro'yxat tuzib kelgandim o'zi. Savol javob qilish kerak. O'sha bir paytlar aprellardan bir qovun tushirib qo'ygani bor edi-ku, o'sha masalada ham hammasi monopoliyani yoqlab chiqqan. Yopiqlar bo'lib ketganda o'sha masalalar bo'yicha ham borgandim. Lekin asosiy mavzudan chalg'ib, u ana bo'lib ketdi-da xullas. Mol bozor bo'lib ketdi qo'rqilayotganda-da to'g'risi. Bir tog'dan keladi, bir bog'dan keladi, sifatni ham tanimadi. U o'sha payt yangi deb aytdi-ku, men o'sha gapini ko'rdim. U aytdi, ana ba'zi bir yangi blogerlar bor, u odamlar deydi, mana menga o'xshagan Akmal Mirzoga o'xshagan odamdan olib chiqib, hayp qilib, bir narsa qilib, burishadi. U kimni aytgan bilasizmi? O'sha gapida. U Tejir Azam aytgan. Tejir Azam aytganlar. Tejir Azam degan bloger bor, ko'rgansizmi? U ham yangi emas lekin mana. Tejir Azam, o'sha aytaman, u yangi deb o'zicha o'ylaydi, yangi kecha chiqqan deb o'ylaydi-da. Undan oldin chiqqanmisan kerak. Ha, Azam aka, men esim taniganimdan beri Azam aka bor-da. Tejir Azam degan blogi bor. Shu eski paytdan beri qiladi. Shu Akmal Mirzo bilan Tejir Azam suhbat qiluvdi-da endi. O'sha suhbatda bilinib qoluvdi. Akmal Mirzoni ham bilsangiz shu. Soliq to'lamaydi deb. O'zi Akmal Mirzoni mavzusi birinchi ko'targan odam men bo'laman. Ayo, bilgan bilmagan nimadir. U o'sha Oriyat Dododagi suhbatdan tashqari yana boshqa bittasida qilgan suhbatni. Reklamada, Target School degan maktabni nimasi reklamasida o'qib beryapti. Mana uchta erkak bitta ana Diyora Kildiyorovaga nimadir bergan muhokama qilyapti. O'l erkak bo'lmasin. Da, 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 bor. Target School reklamasida nima qilgan? Yerni ko'rdim, reklama chiqib qoldi. Paq ko'rdim bitta. O'sha paytni o'zida reklamasi o'chib ketdi. Target School Instagramdan reklamani olib tashladi o'sha paytni o'zida. Video qilib chiqardingizmi siz? Buni? Yo'q, yo'q, men nimalarim bor-ku, Telegramda kanallarim bor-ku, o'sha publiklarga bergansiz, to'g'rimi? Ha, nimalarim bor, kanallarim bor, o'sha kanallar orqali nima qilganmiz, chiqarganmiz. Shunday gaplar, asosiy shunaqa ijtimoiy siyosiy masalalar olib chiqlaringni shunday gap degan kanalim bor. Siz kim u? Men bilaman. 170 mingtada ham shunaqa obunachi bor hozir paytda. O'sha kanalda birinchilardan bo'lib nima qildik? Olib chiqdik, muhokama qildik. Keyin yana ikkinchisida mana bu qovunni chiqdi. Uni ham bitta banglatganimizdan keyin hamma joyda keyin nima qilish boshladi. Tarqalish. Video aylanish boshladi. Lekin o'sha sal ko'tarilib nimalarga bordi, podkastga bordi. Keyin Umid Gafurovlar shunaqa podkast qilib ketdi.
Va bu nishondagi gaplarga o'xshagan yana kanalingiz bormi? Men bu yerda ro'yxati bor. Endi bitta reklama xizmatiga qarasangiz, bu yerda endi har xil yo'nalishiga qarab kanallar qilganmizda. Mana birinchisini hisobga olmaysizda, mana qolganlari mana ibratdir dunyo, ibrat chashmasi, endi hikoyalar, mana shunday ibratli videolar, mana shunaqa berib boriladi. Mana bu suratdagi falsafa yangi kanal bu. Bu endi naqa falsafiy rasmlar berib boriladi. Naqa. Mejida anchadan beri buna kanal yuritasizmi? Katta kanalni boshlaganimga 4 yil bo'ldi. 20-chi yil nishonda gaplarni boshlaganman-da. 20-chi yil boshlaganman. Hamma narsaga boshlab, ko'pchilikning hayotini karantin o'zgartirganda siz qarangda mana aka, mana shu temani odam ekansiz-da, biz как раз mana shu bir shunaqa kanalni bor odam bilan gaplashmoqchiydim. Mana nishondagi gaplar degan kanalingiz bor-a. Kanalni strukturasi tuzilishi bo'yicha shu sotsial ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan boshqa qandaydir kanal videolarda olib, o'shanga nisbatan munosabat nimadir yozasiz, to'g'rimi? Ha, videoga nisbatan yoki umuman boshqa birorta jarayon xabarga nisbatan. Yo, men shuni masalan o'zingiz kanalingiz ham bor-ku, mana professional qilib bitta qilib bir chiroyli qilib yuritganingiz yaxshi emasmi bunaqa formatdan ko'ra-da? Endi bu yerda qarang, endi xafa bo'lmasangiz ham baribir qandaydir men bedanchi reklama bo'yicha ko'p ishlayman. Aytdingiz-ku sizlar zamonaviy yoshlar deysizmi? Biz bizni nazarimizda men masalan bunaqa kanal yuritmagan bo'lardim-da. Men prosta menga qiziq, logika qiziq bunaqa kanal yuritishdan. Bu aynan brendim bilan bog'lagan kanal emas. O'sha 20-chi yil boshlaganman. Asosan shu endi o'rganib ishlaganligim uchun o'zimni ma'lum qilmaganman. Bu kanal jamiyatda ma'lum bir o'zi darajasi bor. Kimlardir biladi nishonda gap. Endi men uni vafomen deb davom ettirsam, ularga qanaqadir erishtirilishi mumkin-da. Bu o'zini yo'nalishda ketaveradi. O'zimda vafomen masalan kanalim bor. 7,5 mingtada obunachisi bor. Unga endi o'zimni shaxsiy qarashlarim, kichik-kichik munosabatlarim, lekin masalan buni yo'nalishi endi boshqa. Masalan, bu yerda ibratli narsa ham tashlash mumkin yoki bir jamiyatdagi tanqidiy masalalarni ham bunda ham chiqarish mumkin yoki o'sha o'zimni profilimda ham chiqarish mumkin-da. Siz ma'lumotga katta nimali? Yaqinda kim edi? Bir shunaqa kanal bunaqa sizniki emas, mana 1 millionta, 500 mingta, 700 mingta obunachi bor kanallar bo'ladi-da. O'zi qo'pol qilib aytganda copy paste-da, masalan, boshqa ommaviy axborot vositasi chiqqan kanallarga post oladi-da, copy paste qilib o'tiradi-da. Keyin yana ora turada nimadir bo'ladi-da, uni o'ziga shaxsiy anaqasiga yoqmaydi-ku. Shaxsiy narsasiga yoqmagan narsani oladi-da, boshqa narsani olib kelib, nima deydi, bog'lab yuboradi-da. Keling, shu haqida ham fikr so'rasak, bu anaqa yaqinda bir balo qamaldi. Eshitgan bo'lsangiz. I mana shu publiklar orqasidan bo'ldi, adashmasam. Bitta endi prosta u yoqda disclaimer yozilgan, i sarkazmligini aytishgan bolalar. Shunaqa video qilgan. Ko'rdingizmi? O'tirdi. Uni qarang, men birinchi ko'rganimda ham, undan keyin ko'rganimda ham menga yoqmagan video. Masalan, yoqa bir narsa qilib yoqmagan, nu o'sha video bor, disclaimer bor misol uchun-da. I ancha o'tib ketdi chiqqaniga bir 2 yillar bo'ldi-yu. Ancha bo'ldi. Ikkinchi seriyasi chiqqaniga ham 3-4 oy bo'ldi. Ha, u prem yumor, men tushunaman, o'sha rolga boshqa jins vakili rozi bo'lmaganini. Nima uchun shunaqa qilingan? Ular eskitdan egoz degan vayn qiladi. Shunaqa narsa edi. Endi u masalan public qilgan ishi bilmayman men. Haqiqatni aytishim kerak. Bijir-bijir qo'yasizlar esimga dedik-ku, xullas. Bu masalani ham ko'tarishni tagida o'zim ham turibman. Siz ham yozgansiz-ku. Nima aytadiku, rais bo'ladi deydi, men. Ha, bu как раз mana gaplar. Gaplashish, kommunikatsiya qilaylik, mayli, ha, mana. Nimasi yoqmadi sizga? Mana o'zi bu mavzuni men ko'targanman, desam ham bo'ladi, chunki menga ham tashab berishdi, men uni olib, yozib, hammasini chiroyli qilib o'sha sizlar aytgan public kanallarni adminlari bilan bizani o'zimizni guruhlarimiz bor. Men o'shanga tashab berganman, o'shandan kamajaga yoyilgan O'zbekiston bo'yicha. Men bizda o'zimiz nimamiz bor, O'zbekistonga masalan o'sha ma'lum bir masaldagi nimani tarqatib yuboramiz kerak bo'lsa-da. Qanaqa o'zimizni yoqmagan masalami guruhga tashlasak chiqarib beradi adminlar. Bu mana o'zimga shaxsan yoqmagani, men masalan ijodkor sifatida men o'zim qora yumorni, sarkazmni juda yaxshi ko'raman. Asosan nishonda gaplar ham shu sarkazm, mana shunaqa narsadan ustiga qurilgan kanal. Hozir mana Instagramdagi profilim ham xuddi shunaqa yo'nalish asosan. Qora yumor qilishga harakat qilaman-da, lekin mani jahlim chiqqan narsa aynan
birinchidan o'sha boshdagi nimasi borki yo'q, disclaimerda yozayaptiki, bu LGBT tashviqot emas deb. Mana men mutaxassis emasman, lekin o'zi manipulyatsiya, informatsion manipulyatsiya masalasi bo'yicha o'zi mustaqil o'qib izlanib borganman va shunaqa yo'nalishda ma'lum bir tajribaga egamanda. Masalan, odamlarni so'z orqali ma'lum bir narsaga tashviqot qilish, boshqa qilish. Bu propaganda, manipulyatsiya emas. Bu LGBTni targ'ib qilish uchun aynan hozir LGBT bo'lib chiqish shart emas. Chunki hozirgi paytda unaqa narsani jamiyat uni parchalab tashlaydi-da, o'shuning uchun bu aynan shunaqa yo'lga ketish qila olmaydi hech kim, ruhi yetmaydi qo'pol qilayotganda. Ular ham endi aynan shuni niyat qildi yoki yo'q bilmadim, lekin o'zi bilgan va bilmagan holatda aynan shunga targ'ibot qilib o'tiribdi. Nima uchun? Qarang, mayli qizni rolini nimasini o'ynadi deylik. I mana boshqalar Umid Gafurovlar, boshqalar qarshi chiqyapti-da, Yodgor Sadullayev kellar qo'zg'alonida nima ayol kishini kiyimini kiygan. Yo'q, mayli gap bo'lishi mumkin emas. Hozir e'tiroz ularni ayol rolda bo'lganligiga emas, e'tiroz aynan o'sha transni basharasini berib turgan holatda. Odamlarni ongiga, ong ostiga shuni singdirishga harakat bo'lyapti. Men o'zim uchun qabul qildim bu narsani. Masalan, gap yo'q, soqol yo'q, o'sha transni basharasini bermasin. Mana shunaqa siz chiqsin-da, soqolsiz. Oddiy ko'rinishda ayollarning kiyimini kiyib chiqsaydi, men e'tirozim bo'lmasdi. Masalan, men ayollar kiyimini masalasiga ayollarning rolini o'zim ham o'ynashga majbur bo'lganman. Men institutda tadbirlar tashkillashtirardim. 16-yil Yangi yil bayramini tashkillashtirgan paytimiz bitta qiz haqiqatan bizga chiqmay qolgan. Bayram bo'lgan, boshlanib qolgan, u qiz bayramni yakunlash kerak bo'lgan obraz bo'lganda, epizod bo'lgan. O'sha paytda men rejissyorman edi, bayramni rejissyori. Men majbur bo'lganman, endi kiyim qiz bilan kiyimni chiqmaganman-ku, ayollar gapirib chiqib, xotin nimasi. Ha, bizda ham bo'lgan. Bizda ham bitta o'rtog'imiz shunaqa chiqish kerak edi. Majbur bo'lib qolganman, chunki boshqa iloji yo'q edi. Yo'q, ijod turgan bo'lsangiz, bilasiz-da, ularniki ham menimcha shunaqa kez. Prosta qandaydir kuni ularda olgan texnikalar ko'rgan bo'lsangiz, qimmat narsalarda olgan joyi, keyin o'tda ko'rgan bo'lsangiz, u prosta qiz bolaning roli emasda, u fohishaning rolida. Fohishaning rolida. O'tda siz aytayvoringiz, faqat soqolga tushdi, u soqolni olishga o'sha payt vaqt bo'lmay qolgandir endi. Yoki mayli, qarang, mayli. Okay, men siz shuni tushunibsizda. Demaylik uni. Men bilgan va bilmagan holatda, lekin bu aynan o'sha narsaga odamlarni ong ostiga singdirib qo'yadi. Masalan, o'sha translikni normallashtirib qo'yish mumkin degan men odamlarni ong ostidagi manipulyatsiya shakllanmasin deb men mana shu narsani ko'targanman. Yana narsa qarang, prinsipialniy bo'lsa, masalan, bunoq narsaga-da, ko'pda bunoq narsaga. Nimaga hammasini chiqarmaysiz? Masalan. Yo, masalan, qaysi? Men bitta fikr aytmoqchiman. Masalan, mana shu LGBT degan narsani xalqimiz uncha tushunmas edi, bilmas edi. No, buni kim ommalashtirib, kim xalqqa tushuntirganini ham bilsangiz kerak menimcha. Qamoqda yotdi-ku o'zi. Yo, yo, u odam emas. Men nima? Abroq Turaliy haqida aytmoqchiman. Yo, bo'ldi, tushundim. Juda ham ko'p bu haqida temani atrofida aylanish, naprot xalqning e'tiborini tortadi o'sha narsa. Avertoy oynasidagi narsa bor, bilasiz? Xalqqa begona bo'lgan narsa birinchi yomon narsa bo'lib aytiladi, gapiriladi, gapirilaveradi, gapiriladi. Ertaga oxirgi jarayonda Everton o'ynasini eng oxiri kelganda xuddi odatiy shakldagi bo'lib qoladi. Tushundim, ha. Xo'p, mana imni Everton o'ynasi bo'lgan. Siz aytmoqchi bo'lgan narsa ham xuddi shunaqa aytyapsiz. Manipulyatsiya deyapsiz-da, lekin mana qarang, siz odamlarni manipulyatsiya qilish mumkin deb aytyapsiz-da. Lekin odamlar qiziqadi u narsaga. Yo'q, qiziqish emas. Men ularga men masalan odamlarni manipulyatsiya qilish oson deb o'ylamayman-da. Siz shunaqa yo'l bilan manipulyatsiya qilsa bo'ladi deb o'ylaysizmi masalan? Bizning jamiyat. Bizning jamiyat degan gap yo'q, aka. Hamma jamiyat bir xil, odamlar hamma joyda bir xil. Yo'q, bizda institutlar har xil. Qarang. Bizda men endi jamiyatni kamsitish uchun aytmayman. Axborotga nisbatan filtr yo'q odamlarda ko'pchiligida. Axborotni bersangiz, masalan, u fact checking qilish degan narsa mana bu narsaga qo'shilaman. Shakllanmagan. Shuning uchun bizdan nisbatan ma'lumotni asosliligini tekshirib ko'rish degan narsa yo'qmi? Demak, uni informatsiya orqali, ma'lumot orqali xohlagancha miyasidan boshqarish mumkin. O'shuning uchun bu narsa ham aynan shunga targ'ib qilish mumkin edi. Men hozir endi aytdingizlar, Overton tuyniga deb. Overton tuyniga to'g'ri. Da. Bu bor gaplik aslida, bor gap, lekin bitta narsaki, yo demoqchi bo'lganim qarang. Men logikani tushunmoqchiman, prosta nimaga aynan shu video? Ularning boshqa videosi ham ko'pda, Goz, eski vaynlar bor. Vaynlarni, yo, vaynlarni mana ko'rsangiz, juda ko'pida, LGBTdagi G harfiga nima tegib ketadigan juda ko'p bor-da. Hazili bor, yumori qilyotibdi-da, aka. Agar mundoq promotorga qarasangiz, anu videoni ko'r. Arzimagan ham edi-da, u faqat bir rus zabon auditoriya ko'radi uni o'zi ko'pda. Men bu lekin LGBT deb qanaqa nimasini? Masalan, Vine'lar ichida g**lar haqida prikol vashit qilyotibdi o'zimizda.
Ma xohlasangiz aka o'tiraman da. Men bungacha o'tiraman. Hozir biz aka 100 tadan men deyarli ko'rmayman da. Yo, endi mana 100 tadan kam video top bersam, anaqa shubha qilmayman. Kamida 100 ta video top beraman da men sizga. Mana shunaqa da. Endi menga qiziq tomon nimaga emin-da bularga da. Bular o'zi anaqa hech qayerdan reklamasi ham katta emas da. Masalan uchun bu boshqa vaynerlarga o'xshab katta reklama olmaydi, boshqa olmaydi. O'zini cho'ntagidan qiladi-da. Prosta prikol videosini deb hozir keyin uzrdan so'ratishmadi, endi mayli. U yog'i boshqa tema-yu. Keyin sud qarori o'sha bekor qilinib, 2 sutkadanmi qo'yib yuborishdi ularni. To есть anaqasini. Shunaqa bo'lib tugadi-da. Prosta sizni qilgan narsa shunaqa bo'ldiki, boyagi informatsiyani xalq nima deydi? Fact check qilmasligini bilib turyapsiz-da. O'zingizni public keys orqali xuddi shu instrumentni o'zingiz xohlagan narsaga ishlatyapsiz-da. Yo, o'zim xohlagan narsa emas bu. Chunki bu aniq odamlarning ongida shakllanadigan narsa deylikda, mana qo'shiqni asosan yoshlar eshitadi-da. Mana men eshitmaganman. Menga ham tashab berishdi, qiziqib borib ko'rdim, qani nima ekan deb haqiqatda uni ko'rsa odamning ongida birinchi navbatda o'sha trans yodlana, soqollikmi? Men ko'rganman. Mana bitta e'tiroz. Qarang, mana ham menga ham yoqmagan deb aytaman. Erkak ko'rinishdagi ayol obrazini beryapti-da. Da, u yoqimsiz narsa. Erkak bo'ldi, menga o'sha bitta soqol bo'lsa edi, men hozir aynan ayollarni kiyimini chiqdi, bunaqa bunaqa deb aytmoqchi emasman. Aynan translikka aynan o'sha tashqi ko'rinishini deb shunaqa qilgansiz. Aynan shu. Boshqa sabab yo'q. Men o'yladim, atayin burt turib qo'yibdi. Shunda mana erkak kishi o'ynayapti buni. Bilinib tursin deb, rolni bilinib tursin tushundim men. Hech qanaqa trans xayolim kelgan yo'q, misol uchun meni to'g'risi. Keyin ham, uni oldin ham, undan keyin ko'rganda ham bilmadim aka to'g'risi. No, ijod erkin bo'lishi kerak deb hisoblaysiz, to'g'rimi? Yo'q, albatta, ijod erkin bo'lishi kerak, lekin o'sha davlatni nimasi deylik, endi bu davlat qonunchiligini ham buzdi deyolmayman. Ayni paytda bu narsa bo'yicha hech qanaqa qonunchilik ham yo'q. Bu bolalarni ham o'zi javobgarlikka tortgan, ichki ishlar nimasi ham bo'ysunmagan, bunaqa dejurniy o'zini o'sha bilan qo'ygan bu. Asosiysi mayli, u umumiy qadriyatlarni hisobga olib qilgan ma'qul deyman. Masalan, aynan translikka urg'u bergandan keyin u narsa men o'zim uchun qabul qilinmadi. Lekin aka, shunaqa qabul qildim. Men ishoning, ya'ni men ular o'zi bilan ham hali kontakt chiqamiz, kelish kerak. Anaqa syomkasi bo'lgancha kelmayapti. Men mana boshqa tomondan ko'rib aytayman. Shu videoni yoqtirmaydigan yana bitta odam sifatida aytayapman-da. Unaqa narsa ko'zlanmaganlar aka, to'g'risi. Aytdim-ku, balki ular niyati bo'lmagandi. Ular shunchaki biz qanaqadir chorni yumor, qora yumor qilib, sarkazm qilib, noodatiy tarzda ko'rsatib beramiz deb o'ylagandi. Lekin men masalan odamlarni manipulyatsiya qilish nuqtai nazaridan qaradim. Bu odamlarni ong ostiga translikni sizdirish deb o'zim uchun qabul qildim. Nimaga masalan video qilib chiqardingizmi o'zingiz blogingizga shu haqda? Yo'q, post qilganmiz, boshqa shunaqa qilib chiqqanda. Masalan, odam siz o'zingizning shaxsiy pozitsiyangiz ketayotganligini bildirmoqchi bo'lsangiz, men shunaqa qilmoqchi bo'lsam, men o'zim blogimda yozgan bo'lardim-da, misol uchun. Siz o'zingiz blogingizda yozmadingiz-da, lekin publiklarda ishlatdingiz. Publiklar bizda, publiklardan ham chiqdi, o'zimni blogimda ham bor. O'zimni blogimda faqat boshqa nima kanaldan chiqqan perislat qildim-da men. O'zimga yo'naltirib qo'ydim. Chunki ular chiqarib bo'lganda, men aytgan fikrni chiqarib bo'lishdi-da. Men o'zim kanalimni chiqarishga ulgurmagandim. Yana qaytib shu mavzuni ko'taraman. O'sha o'zimni yozgan narsamni yana qaytib qo'ysam bo'lmaydi dedim-da. O'shani o'zim kanalimga chiqarib qo'ydim men. Ну, окей, mayli. Shu ijod erkin bo'lishiga nega qarshi emasligim bor. Bu aytaman, bu ijod gap bo'lishi mumkin emas. Va o'sha paytda yana bir o'sha yakuniy xulosam bo'lsa, transni qiyofasini bermasaydi, meni e'tiborimga ham tushmasdi o'sha narsa. Aynan shu narsa bo'lganligi uchun to'xta bu ertaga yoshlarni ongiga mana shu narsani shakllantirib, norma holatiga keltirgandan keyin u ertaga chegarani chiqib ketish bo'ladi. Men siz yoshlar uchun o'zingizni mas'uliyatli deb hisoblaysizmi masalan uchun? Men butun jamiyat uchun javob bera olmayman. Qarang, men nima kiyish qilsam o'zim uchun qilaman-da. Mana shunaqa. Hammamiz shunaqa biz. Men jamiyatni isloq qilishimiz kerak deyman. Avvalambor o'zimni isloq qilishim kerak va mana shu jamiyat yuksalgan paytda bevosita menga ham ta'siri bo'ladi. Masalan, yo'l harakati qoidalari haqida birorta nima qilsam. Tezlikni oshirmanglar, boshlatmanglar. Bu kimdirni kimdir urib ketayotgandir, menga aloqasi yo'qdir. Lekin men ertaga mana shu narsani tartibga solsam, men ham o'zimni oilamga, o'zimga nisbatan bo'ladigan qanaqadir bahs hodisalarni oldini olgan bo'laman. Ehtimolini kamaytirgan bo'laman mana shu narsaga ta'rif qilib. Demoqchi bo'lganim, men yoshlar haqida qayg'urayotgan bo'lsam, demak men o'zimni oilam haqida qayg'uryapman. Birinchi navbatda. O'zingiz farzandlaringiz haqida. O'zim ham farzandlarim. Okay, tushundim-da. Hamma oila a'zosi uchun qayg'uradi. Absolutely, hech qanaqa savol yo'qda.
Lekin masalan o'sha videoni yoqtirmagan, siz bilan menga o'xshagan odamlar ko'pda. Lekin ijod erkinligini hurmat qiladi-da. Hatto lekin ular masalan men shaxsan tanaydigan ba'zi odamlarim chiqarga yo'q-da masalan. Buni qamash kerak. Men u postni ko'rdim, juda vahima qilingan-da. Unaqa vahima qilinadigan kuchi yo'q-da u videoni, to'g'risida aka. Men aytdim-ku. Yo, biz men o'ylamoqchi bo'lganman. Men taklif qilamanki, bizani shaxsiy qarashimiz bo'yicha to'g'ri kelmagan narsani qilgan odamni unaqa yomon ichki ishlar qayoqqa qarayapti, u buyoqqa qayoqqa qarayapti deb qamashga anaqaga targ'ib bo'laversa anaqa bo'lmaydi-da, ijod bo'lmaydi, erkinlik bo'lmaydi, kreativlik bo'lmaydi. Uyog'ini ketdi uyog'i уже. Kreativlik bo'lmaganda mendan oldin bizdan ko'ra siz yoshligingiz anaqa qora tush davrlar deydi-ku, o'shunaqa davrda ko'proq o'tgan. Siz mendan ham yaxshiroq bilasiz, tushunsangiz ham kerak o'zi masalan ijodni bo'g'ilishi qanchalik anaqaligini. Biz ham masalan shu ijodni bo'g'ilmasligini natijalardan bittamiz masalan bizni kanalimiz, sizni kanalingiz, hammamizniki to'g'rimi? Mana shu ijtimoiy tarmoqda bor hammasi. Fikrimizni bildirib o'tirganimiz. Fikrimizni bildirib o'tirmasdan kommunikatsiya qilyapmizda. Mana ham biz hozir so'raganim, masalan agar o'sha kuni masalan o'sha post chiqqan kuni ko'rganingizda ikkovimiz hozir yoqalashishimiz mumkin edi. Hozir unaqa bo'lmagani uchun masalan siz o'tib ketdi uje, hammasi joyiga tushdi. Просто men logikani tushunmoqchiman. Menga o'xshaganlar ham ko'pda masalan. Nimaga bunaqa yoziladi? Nimaga deb qarang. Publikdagi postlar erkinlik. Men endi publikdagi postlar umumiy javob bera olmayman chunki men ya o'maylik u hammasi o'zimki masalan. Men hamma kanallarim bo'lsa, o'zim ijod qilib, qayerdandir ma'lumot topib, o'zim qayta ishlab chiqarib beraman. Copy paste qilmayman. Masalan, publik kanalga kerak bo'lsa, o'sha mening kanalimda nishonday gaplarda zo'r uchib ketgan postlarim bo'lsa chopishadi. Adminlarga vaqtda chiqayotganman, chopman, manba ko'rsat deganman. Unaqa narsa. Aka, men ham unaqa kanal ishlatganman, bilaman u kanal qanaqa ishlashini, ma'lumot qanday olib ishlashini. Juda yaxshi bilamanda, shuning uchun ham bir tenga olmayman unaqa kanalni ko'pni, publikni. Qanaqa ishlashini bilganim uchun-da, barmish siz ham juda yaxshi bilasiz. Shunaqa. Endi adminlarning hammasini bilaman, ayrimi o'ziga yarasha saviyadagi, ayrim ham yaxshi bir nimasi bordir. Balkim. Ayrimida yo'q. Xullas, demoqchi bo'lgani mana, ijod erkinlik deyapsiz. Erkinlik qayoqqacha? Chegarasi bormi erkinlikning? Chegarani biz belgilamaymiz. O'zbekiston qonunchiligi bor. O'zbekistonning qonunchiligi anaqasi. Qonunchilik bilan hamma narsani to'liq qoplash iloji yo'q-da. Nega yo'q? Nima bor unda? Nima bilan? Qonunchilik sohasi vakili sifatida aytayapman. Hamma narsani qonunchilik bilan ushlab turish iloji yo'q. Ba'zi qadriyatlar degan narsani hisobga olish kerak. Va qonunchilik shunaqa narsaki, hali qonunchilik yetarli darajada modernizatsiya bo'lmagan bo'lishi mumkin. Masalan, bizning qonunchiligimiz hozir kunda yana shu masalaga qaytaman, to'rt tariflarga qarshi yetarli modernizatsiya bo'lmagan. 120 bor-ku. 120 bor, lekin faqat erkaklarga shakllangan. Erkaklarga-da, ayollarga yo'q. Ayollarga yo'q. Ya men to'g'ri sizlarni ko'rmagan ekanman, lekin masalan uni ushlab turgan narsa taqibga olinadi-da, lekin misol uchun qadriyatga chiqib ketmagan-ku men. Butun mana sizda ham ko'pchilikda bor-ku. Nafrat qanaqadir narsa bor-ku, qonunchilik darajasida ham, davlat darajasida ham menimcha. Men ko'rganman, hech kim ochiqchasiga O'zbekistonda ochiqchasiga bo'lmaydi-ku hech qachon. Yaqin orada bo'lmaydi, to'g'ri siz bilan biz bilamiz. Bo'lmaydi, hech narsa birdaniga boshlanmaydi-da. Sekin-sekin odamlarni tayyorlab boriladi. Jamiyat tayyorlangandan keyin o'sha narsa. Kim aka xuddi masalalar qilyapti degan edi. Yo, men masalalar demayapman. Men u konspirologiyadan juda uzoqman. Konspirologiyani qabullamayman. Mana sekin-sekin jamiyat tayyorlanadi. Kim tomonidan yoki nima emas, umumiy manfaatdor bo'lgan shu narsani xohlaydiganlar tomonidan deylik. Masalalar emas umuman. Masalan, men shu to'rt tariflikdan manfaatdormi? Men shu narsani jamiyatga tayyorlamoqchiman o'zim deylik-da. Hop. Endi qanaqadir guruhlar emas, manfaatdor bo'lgan toifalar tomonidan sekin tayyorlanib boriladi. Hamma narsa mana shu, masalan, inqiloblar ham odamlar sekin tayyorlab boriladi. Oxirida bitta banglat portlatib yuboradi mana shu. Ko'chaga olib chiqadi-da, qarabsizki, rangli inqilob shunaqa bo'lib ketadi. Endi qarang aka, hozir aytdingiz, nima? Meni farzandlarim bor, ular yoshlar, shular uchun buni oldini olyapman dedingiz. Lekin hozir 21 asrda yashayapmizda. Bu narsani oldini olish iloji yo'q deb o'ylayman. Masalan, Parijdagi olimpiadani olsak. O'g'lingizmi, o'zbekmi, boshqami, O'zbekiston qatnashyapti, ochilishini hamma ko'radi. Ochilishni ko'rsangiz, ana siz aytgandan beshbattar kiyimdan nima chiqib turibdi-da? To'g'ri. No, bu narsani butunlay to'sib qo'ya olmasangiz kerak edi. Aytmoqchiman bu fikrimni. Avvalambor bu sizning oilangiz tarbiya o'zingizni beradigan tarbiya bo'ladi. Ha, tarbiyani berish kerak bolaga, i o'zi qilmaslik kerak u narsani. Birinchi navbatda tarbiyangizga bog'liq va jamiyatni mana shunaqa bo'lishini baribir oldini olishimiz kerak. Agar jamiyat shunaqa bo'lgandan keyin masalan Amerikaga boryapti-da bizni o'zbeklarimiz. Nima dod deyapti? Dod deyadigan masalasi jamiyatdan nima qilyapti? Men zo'r tarbiya bergan bilan ham
jamiyat mana bunaqa bo'lib ketgandan keyin ushlab qola olmayapti. Men yaqinda ham jurnalist ekan nimasini eshitdim, dod deb qaytib kelgan yig'lab o'sha Rossiyadan Amerikadan-da, Amerikada yashab yurgan o'zi aytib beryapti. Men farzandlarimni boshqara olmayman deyapti. Har qancha zo'r tarbiya bersa ham jamiyat ketganmi? Ushlash qiyin. Tarbiyani ham kuchi yetmay qolyapti-da. Yo'q, qarang-da, u odam ushlamayotgani qanaqa ushlamayotgani. O'g'li masalan, o'sha 4-ta harfga qo'shilib ketmagan-ku? 4-ta harf bo'lib ketmaydi-ku? U masalan, siz bilan siz ham, biz ham boshqa otalar, boshqa ota-onalar ham ko'pi bolasi o'zi xohlaganday bo'lishni xohlaydi-da. Unaqa bo'lmaydi-da hozir. 21-asrda prosta aytmoqchi bo'lganim, o'zi juda ko'pchilikda ham bor. Anaqa masalan bolasi xohlagan o'qishga kiritmoqchi hozir misol uchun. Oldin unaqa bo'lmagan-ku. Misol to'g'rimi? Ko'pchilikda unaqa bo'lmagan. Sen doktor bo'lasan, sen bir narsa bo'lasan, to'g'rimi? Siz aytmoqchi bo'lganingiz, shunaqa odam Amerikaga borsa, shunaqa holga tushadi. Albatta tushadi. Odamda masalan erkin fikrlashdi, erkin bunaqa jamiyatni ko'rmagan odam uchun birinchidan anaqa deb nima deydi? Kognitiv dissonans deydimi, shunaqa narsa bo'ladi-da o'tga borganda. Men eshitganman, masalan Amerikaga borib, Amerika jamiyatiga integratsiya bo'la olmaydi ko'pi. O'zbekcha mahallalar bor ekan hali ham, masalan, bolasini maktabga bermas ekan-da. Men o'ylayman, unaqanda masalan Amerika jamiyatiga integratsiya bo'lish xohlamagan bo'lsa, Amerikada nima bor? Mana O'zbekiston jamiyat shunaqa shakllangan-da. Amerikada jamiyat bu narsa tekinlik. Demokratiya boshqacha darajada demokratiyada. Bu norma darajasida jamiyatga nima qilib bo'lgan, u xohlaydimi yo'q shunaqa orasida yurgandan keyin uni tarbiya qilsangiz ham, masalan siz har kuni bolangizga qancha tarbiya berasiz? Kechki payt 2 soat, 3 soat tarbiya berasiz, lekin bolangiz kuni bo'yi anov 4 taliklar bilan kuni bo'yi yuribdi. 5-6 soatda yurib, xohlaydimi yo'q, mana uni avrasiga tushib qolish ehtimoli juda ham katta. Anaqa bo'lmaydi. Shunaqa bo'ladi. Aka, u qarang, 4-ta harf bo'lib qolish u anaqa-ku. U masalan, qancha yoshga kelasizda birdan bunaqa bo'laman deb qila olmaysiz, unaqa bo'lmaydi. Birdan bo'lmaydi, sekin-sekin. U shu tug'ilgandan shunaqa bo'ladi u. Yo'q, tug'ilgandan emas. Aka, tug'ilgandan shunaqa bo'ladi odam. Qanaqa? Yo'q, mayli, endi buni ilmiy asoslariga kirib ketmaylik. Lekin o'zimman aynan mana shu narsadan dod deb kelgan odamlarning fikrini eshitib aytayapman. O'zi qaysi edi bir Daryo o'ziga intervyu bergani bitta jurnalist bo'lgan aka bor ekan, xuddi mana shu narsalarni aytayapti-da. Men Amerikaga bormaganman. Ijtimoiy muhitini ham bilmayman, lekin aynan o'sha odam borganligi uchun o'sha odamning fikrini men o'zim shu to'r deb bilaman. Nima uchun? Chunki undan boshqa odamlar ham xuddi shu fikrni juda ko'p eshitganman. Mana Jamshid Zoyxonov ham qaysidir podkastda intervyu berganda adashmasam, u ham xuddi shu narsani aytgandi. Men Amerikaga ketishimdan qo'rqadigan narsam oilam tarafdan qo'rqaman deb o'zi ham aytgan o'shani. Masalan, u ham bir dunyo ko'rgan yigitda, lekin o'sha ham qo'rqyapti jamiyatni mana shunaqa farzandiga ta'sir ko'rsatishidan. Bu xohlaysizmi yo'qmi, odamlardan atrofdagilar ta'sirini ko'rsatadi. Ya ta'sir ko'rsatadi, masalan, odamni atrofidagi odamlar qanaqadir darajada tarbiyalaydi degan gap ham bor, lekin siz aytmoqchi bo'lgan narsamki, boyagi ilmiy tomonni aytganim, u jamiyat ming ta'sir o'tkazgani bilan odamni tabiiy anaqasi bor-u, u o'zgarmaydi-da u. U hammasi baribir tarbiyaga borib taqaladi-da. Bu nima noto'g'riligini bolaga tushuntirish kerak bo'ldi. Men bularni o'zi tanlab olish kerak. Jamiyatda bunaqa g'oya kirib kelishdan deb himoya qilish kerak deb hisoblayman deb aytadilar-da. Men o'ylayman, jamiyatni butun jamiyat uchun qayg'urish kerak bo'lsa, uning uchun hukumat bor-da. Biz hukumatdan talab qilish kerak, hukumat himoya qilish kerak-da. Qaysidir guruhlar, odamlar biz shaxsiy anaqa bilan qilsak, u samosud bo'lyapti-da уже. Samosuddagi narsa-da, siz uni siz ana uni ijodini yo'q bu jamiyatda bo'lish kerak emas deysiz, men siznikini bo'lish kerak emas deyman. Kim bir-birimiz bilan urushamiz-da, bir-birimiz bo'lamiz-da. Yo'q, siz aytyapsizki, bo'lish kerak. Buni jazolashimiz kerak boshqa. Mana e'tirozim qonunchilik vakillariga bo'ladi. Aynan mana shu yo'nalishdagi qonun hujjatlarini tartibga solinglar deb fuqaro sifatida men o'zimni fikrimni bildiryapman. Bu normal. Masalan, men ularni uringni o'ldirib tashlanglar, men umuman samosudga qarshiman. O'sha postlarimda ham unaqa qilinglar, bunaqa qilinglar demaganman. Qonuniy chorasi ko'rilishi kerak boshqa deganman. Va keyin o'zim taklifni yozganman, qonunchilik palatasi, o'sha qonunchilik vakillari mana shunaqa qonunchilikimizni modernizatsiya qilish kerak hozirgi kundagi shakllanib kelayotgan propaganda mahsulotlariga deb aytganman. Chunki haqiqatda bizni qonunchiligimiz o'sha jinoyat kodeksi 90-yillarda sovet jinoyat kodeksida kopiya qilingan bo'lsa, ko'chirilgan bo'lsa, o'sha bichib qolib ketgan. Qonun osti hujjati ham bor, lekin men o'ylayman, bu narsaga nisbatan juda ko'p, masalan O'zbekiston Respublikasini shu anaqasiga xavf soladigan yoki boshqa narsa qiladigan narsaga nisbatan, xavfsizligiga nisbatan
juda yaxshi ishlashadi deb o'ylayman misol uchun da. Chunki masalan, hech bir ko'rganimiz yo'q, bir qandaydir zararli g'oya bir qanchadir darajaga ko'tarilib kelganini hech qaysini yaqin orada ko'rganimiz yo'q, to'g'rimi? Demak, shu qandaydir sistema bor, ishlayapti-da misol uchun. Men aytmoqchi bo'lganim, siz bilan biz qayg'urmasak ham jamiyat uchun qayg'uradigan va buning uchun pul oladigan odamlar bor demoqchiman. Endi agar bunaqa deydigan bo'lsangiz, bizni bu yoqqa o'tirishimizdan foyda yo'q. Masalan, siz bilan biz nima qilib o'tiramiz? Odamlarga nimadir g'oya beryapmiz, jamiyat to'g'ri nima bo'lsin, shakllansin deyapmiz-da. Mayli, biz rivojlanishimiz kerak, shakllanishimiz kerak, lekin rivojlanish kerak deb o'zini qadriyatlarni ham bir chekka surib qo'ymaslik kerak. Hammasini qadriyatni olib borish kerak. Qadriyatni men juda hurmat qilaman hamma. Masalan, juda ko'pchilik masalan to'yni yomonlaydi, bir narsa qiladi. Men ham bir paytlar shunaqa o'ylaganman-da. Sal kichkinaroq paytim hali tushunmaganman-da. Men hozir o'ylayman, masalan, to'y nima uchun bizning jamiyatda muhim narsaligini-da. Oldin o'ylardim, to'y o'zi umuman qilish kerak emas, bir narsa qilish kerak emas deb o'ylab yurardim-da. Men hozir unaqa o'ylamayman-da, misol uchun. Hozir ham uydagilar bilan urush qilaman. Nima keragi bor anaqa to'y, 5 kun sunnat to'y, nima keragi bor sizlarga hozir ham urush. Masalan, bir xil ortiqchasi emas, umuman o'zi masalan, katta to'y bo'ladi odamning nikoh qurgan haqidagi to'y misol uchun. Qaysidir odamlar uchun kerak emas bu. To'g'ri aytyapsiz, masalan, bir xil odamga u narsa shart emas. Bu sotsialni statusni belgilaydigan narsada o'zi to'y. Kim uchun masalan, oldin kamoqroq bo'lgan, hozir boyiganini bildirsin, kattaroq to'y qiladi-da. Odamlar shundan buni statusini tushunadi, ha, bu deydi bitta daraja ko'tarilibdi misol uchun deydi. To'yda ekonomikasi qanaqa o'zi katta narsada. Idish yuvchi keladi, boshqa keladi, ofitsiant ishlaydi, necha kishi ovqat qilib beradi, novvoy ishlaydi, sahnachi ishlaydi, boshqasi ishlaydi-da. Ekonomikani bitta yurgizadigan zo'r narsa deb o'ylayman-da men. Shunaqa masalan xuddi shunaqa demoqchiman, qadriyatni umuman yerga urishni umuman o'ylaganim yo'q men. Men u qadriyat tomonlama qo'shilaman. O'zbekchilik qolish kerak masalan. Tilga xuddi siz kabi qayg'uramiz biz ham masalan uchun. Subyektiv bilan o'tgan safar biz qildik bir. Biz 1.5 soatcha gaplashmoqchi edik. 2.5 soat bo'lib ketdi-da. 1 soat keyin tilga bag'ishlanib ketib qoldi-da. Ular ham Sardor aka yangi jurnalisti bor ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ozroq shu banturkizmga, o'zbek tiliga qayg'uradi. Kep ozgina urushib ham ketdilar o'zi. Men sizni ham bilaman, masalan, tilni ko'p video qilib chiqqan ekansiz oxirgi paytlar, to'g'rimi? Tilga qayg'urasiz misol uchun. Vot mana til bor misol uchun. Qayg'urishimiz kerak bo'lgan narsada millat sifatida qayg'urishimiz kerak. Hammasiga qayg'urishimiz kerak, lekin buni men o'zim uchun mana shu narsani xavf deb bildim. O'zim uchun xavf deb bildim, olib chiqdim-da. Undan tashqari masalan, men olib chiqayotgan masalalar, mavzular ham bor. Ularni hech qaysini korrupsiya deysizmi, nepotizm va hokazo, ularni ham bu mavzu ko'tarilib, u masalalar chetda qolib ketayotgani yo'q. U mavzuni ham ko'taraymiz. Orasida mana shu narsani ham ko'tarib qo'yamiz-da. Qanaqadir shunaqa yo'nalishda ijod qilmoqchi bo'lganlar, ko'zlaringni ochlaring, ijod qilsalaring sal ehtiyot bo'llaring. Qanaqadir narsaga targ'ib bo'lib qolmalaring deb nima qildik. Endi siz aytyapsiz, to'g'ri, men unaqa narsani ko'rmadim deyapsiz. Men birinchi navbatda u narsani shu manipulyatsiya nuqtai nazaridan qaradim. Siz ijod nuqtai nazaridan ko'rgandirsiz. Ijodiy qora yumor qilibdi, noodatiy qanaqadir chiqish qildi deb qarayapsiz. Men nafaqat ijodkorlik tarafdan, men o'zim ham ijodkorman, roliklar qilaman, boshqa qilaman. Undan tashqari aytamanku, odamlarni axborot orqali o'sha Overton o'ynasida axloqsizlikni norma darajasiga keltiradi-ku. Ya'ni xuddi o'sha manipulyatsiya nuqtai nazaridan ko'rib shu narsaga kelganman shu qarorga. Yo'q, men prosta aytmoqchi bo'lganim, propaganda o'sha manipulyatsiya deb ozgina narsalar propaganda qilinadi odamlarni. Propaganda orqali odamlar nimadir ma'lum bir harakatni qilishga yoki harakatsizlikka chorlanadi-da. Uni bilaman, lekin uni u narsa bunaqa oson qilmaydi-da. Propagandani juda ko'p ichi bitta yangi fanda u o'zi. Misol uchun, men ko'p qanaqasini o'qiganman, bilaman, darajalari bor-da. Men aytmoqchi bo'lganim, bunaqa bu bir nima deydi, hali birinchi daraja nimadir bo'lsa, bu 0.1 daraja emasdi-da bu. Odamni nimagadir harakatga yoki harakatsizlikka chorlash uchun. Mana o'zingiz ham aytyapsizki, 0.1 demak 0 dan yuqori bo'lgan unaqa emas. Unaqa emas dedi ham. Unaqa 0.1 dan ham emas demoqchiman prosta. Men propaganda haqida gapirsak, unaqa niyati bor yo'qligini bilmadim. Yigitlarning maqsadini, niyatini bilmadim. Lekin shunga olib keladi degan qarashmanda bor edi. Shu narsaga olib keladi. Aynan men hali o'shani ko'rsam, transni ko'rgandek bo'laman, to'g'risi. Video olib tashlashdi-yu. Endi aytaman-da, o'sha payt ko'rganimda, hozir agar rasmlari bor, nimada internet chiqqan, o'sha rasmlarni ko'rsam trans ko'rganday bo'laman, to'g'risi. Ha, olib tashlashdi, mana hop, siz shunaqa o'yladingiz, yana kim 2-3 kishi, men yoki kimdandir shunaqa o'yladikda, videosi kesildi, hozir masalan, men o'ylayman, endi berilib ijod qiladi debdi. Ya, ijod qiladi, ijod qilaveradi. Men ijodkor sifatida men ham zo'r bosimlarga uchraganman. Menga aksincha bosim uchraganim menga zo'r
zavq shaq bergan. U qo'mitada men formada yurgan paytim shu tasavvur qiling, qanaqa bo'lsa mana bular. Ishdan shu sabab ketganmisiz? Aynan deb bo'lmaydi. Juda anaqa nima emas. Bitta buni bog'lash ham bo'lmaydi, lekin bor. Haqiqatda ijodkorlik faoliyati bilan shug'ullanganimdan keyin o'zgarishi bosimlar bo'lgan. Undan oldin ham qanaqadir ijtimoiy tarmoqlarda fikrlarim bildirib yursam, sirasa qilsam, o'sha bosimlar bo'lganda o'zimiz tizim tomonidan. Bu ketishimga ham sabab nima bo'ldi? Asosan ijodkorlik yuzasidan bosimga uchradim, lekin ochiqdan ochiq menga hech kim nima qilmayapti-da. Aynan ijodkorlik uchun norasmiy va qonuniy bo'lmagan usulda bosim o'tkazish qildi, ishlar bo'ldi-da. Masalan, qanaqa qonuniy bo'lmagan, men qish ko'prikda ishlab yurardim. Mana bu yerda yaqin nima o'zi, Qozog'iston bilan chegara post, qish ko'prik chegara bojxona posti edi, shu yerda ishlab yurardim. Rotatsiyani muddati bor o'zi. Bizda belgilab qo'ygan 3 yil muddati bor. Yoki qanaqadir bir xizmat tekshiruvi bilanmi, intizomiy javobgarlik yuzasidanmi, qanaqadir holatlardan kelib chiqib, xodimni qayerda ishlamasligini rahbariyat hal qilishi mumkin-da. Anda 3 yil ham bo'lmagan xizmat qilayotganimda va menga nisbatan xizmat tekshiruvi ham bo'lmagan. Chunki butun tizim yaxshi bilardi, men korrupsiya masalasiga o'ta radikal odamman. Men o'zim qarshiman va bu narsaga hayotda yo'l qo'ymayman odamman. Shuning uchun hech qanaqa asos ham yo'q, xizmat tekshiruvi ham bo'lmagan. Birdan men Buxoroga operatsiya bo'laman deb ketgan paytimda oyog'imdan sal nima bo'lgan, operatsiya bo'laman deb turman. Telefon bo'ldi-da, sen nimaga Bekobodga ketding deyapti. Bekobod endi mana 2 yarim soatlik yo'l. Atayin uzoqqa qo'yishyapti. Yana oila bilan ko'chishingiz kerak qatganlar. Yo, mayli, oila bilan ko'chish bo'lmasa ham, borib kelishni o'ziga ijod ko'ruvchi eng muhim narsa vaqtda, o'zlaringiz bilasizlar. Agar vaqt qoldirmasa ijod qila olmaydi. Mana eng muhim narsamni qirib qo'yishyapti. Men endi boraman, 2 kun yo'qda ishlayman, yana qaytib kelaman, borib kelishim o'ziga 5 soat vaqt ketadi. Xullas, 3 kunim men ishda ketgan bo'ladi va 1 kunim men ijod qilish uchun qoladi. 1 kunim men o'ylamay ajratayman, ijod qilayman. Qachon agar ijod qilaymisam, o'ylamay vaqt ajratolmayman. Agar o'ylamay vaqt ajratsam, xullas, u yoq bu yoqqa to'g'ri kelmadi-da, to'xta dedim, o'zim arizam yozdim, ketdim. Shu norasmiy deylik, endi bu noqonuniy ham deya olmayman. Noqonuniy ham emas. Lekin adolatsiz qaror bilan qilingan masala. Masalan, adolat nuqtai nazaridan o'zi qonunchilikda konkret belgilab qo'ygan. Aytdim-ku, o'sha 3 yil muddat bo'lish kerak yoki xizmat tekshiruvi xulosasi bilan va hokazo va hokazo o'zining tartib bor edi. Men hech qanaqa asoslarsiz ko'zimni ochib o'tiraman, bekobotdaman. Sheram yozasizmi? Sheram yozaman. Anchadan beri? 9-chi sinfimdan sher ko'rinishida bir nima yozib boshlagan 9-chi sinf. Endi undan oldin ham mashq qilib yurganman, sher ko'rinishda bo'lmagan, lekin asosiy sher ko'rinishdagi 9-chi sinflardan boshlaganman. Aniqdan prosta so'ramoqchi edim. Yeseninni sherini o'qigansizmi yo'qmi deb. Bezori nima bo'lardim, o'g'ri bo'lardim degan emasmi? Endi seninni juda bir anaqa ulug'lar varishadi. Yo'q, anaqa o'zi juda zo'r shoir. Buning sherlari ko'pdi, buzuq sherlari ham ko'pdi. Buzuqni ikki qaynoqa ham, endi ana bu sal bezorlar haqidagi sherlari bor, boshqasi bor. Men yoshligimda Yeseninni kumiri bo'lganman. Men o'zi shoirlardan, rus shoirlardan Yeseninni yaxshi ko'rardim. O'zbeklardan Usmon Nosirni yaxshi ko'rardim. Ha, Usmon Nosir zo'r. Usmon Nosir u gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'shalarni endi unaqa nimalarni endi bor, ana qanaqadir raqqosaga ko'ngil qo'yganlar, eva qizlari bor. Lekin asosan bezorilar haqida, shu ko'cha bolalar haqida she'rlar bor edi. O'z vaqtida Yesenin ana vorzakollarning orasida mashhur bo'lgan deyishatdi. Bo'lishi mumkin. Shunaqa avtoritet darajasiga chiqqan deydi u nimasini. Chunki Yesenin agar masalan 21-chi asrda yashaganda eng taniqli anaqalardan bittasi bo'lardi-da. Tipo, ana Gao Pekani musiqasini eshitib yurishadi-ku. Xuddi shunaqa bir obraz bo'lishi mumkin edi tabii ham. Yangi pokoleniya yosh avlod uchun nimadir mana shunaqa bezorlik, bir narsa juda bir ochiq narsalar yozib tashlaganda har xil narsalar. O'zi umuman she'r yozish o'zi juda bir qiyin narsa deb tuyuladi menga. She'r 9-chidan beri she'r yozsangiz, men sistemada qanaqa ishlaganingizni tasavvur qila olmayapman hozir. O'qishga kirgan paytim ba'zi birovlar aytganda, sal uzoqni ko'radiganlar aytganda, sen ishlolmaysan deganda, shu payt chunki forma bilan ijod bir-biriga to'g'ri kelishi juda qiyin masalada. Juda ham qiyin narsa. Bitta men o'ylamayman, xizmatdagilarga hurmatsizlik nisbatan emas.
Ular şu katlı rejimde, anaqa rejimde işlediğin adamlarda şu определённый anıq vazifesi var, anıq anaqası var. Unaqa ijodkor adam anıq işlemeydi. O kecha saat 3'te turup narsa yazıp qalışı mümkün, başqa qalışı qalışı mümkün. Hamma da şunaqa. Futbol qilayotganda ijodkor xayol parasi odamda. Ha, shunaqa bo'ladi o'zimda ham. Birinchi yilda rosa menda adaptatsiya qiyin bo'lgan, ketmoqchi ham bo'lganman. Uydagilar qol bo'ldi, endi ozgina sabr qilib bitirasan. Keyin bitirganimdan keyin ozgina sabr qil endi pensiyaga chiqasan. Yaxshi pul beradi. Ha, shu bilan sabr qildik. Sabrimiz mana 12 yilga yetdi. 8 yilim qolganda 8 yilgacha chida olmadim keyin. 8 yil necha yilda pensiya bo'ladi? 20 yil. 20 yil. 12 yil kimda bo'ladi? 12 yil xizmat qildim-da men. 12 yilda ham pensiyaga chiqiladi emasmi? Qaysizlar organ? Yo'q, oldin shunaqa edi, 12 yil emas, 16 yil ishlasangiz, 1,5 yil hisobiga 20 yil to'lardi. Oldin ham 20 yil edi u, xizmat yili 1 yil, 1,5 yilga hisoblanardi. Hozir endi kalendar yil bilan hisoblanadigan bo'lgan, 1 yilingiz 1 yilga ketadi, lekin sizning stajingiz 1,5 yil hisobdan ketaveradi. Masalan, siz 20 yillik ishlasangiz, 30 yillik staj bilan chiqasiz. Lekin kalendar bo'yicha 20 yil ishlab berishingiz kerak. Oldin naqa emasdi. Kalendar nima bo'yicha? Kalendar bo'yicha 16 yil ishlardingiz, staj 20 yil staj bilan pensiyaga chiqardingiz. Tamojnidan narsa olib o'tish qanchalik qiyin bizda? Qanaqa narsa olib o'tish? Endi noqonuniy narsada, endi qonuniy narsani bemalol olib o'tasiz. Noqonuniy narsani kontrabanda misol. Endi bu nima deydi? Inson omiliga bog'liq ko'p narsa. Masalan, shunaqa xodimlar bor, ularni ko'zini shamg'alat qilish qiyin. Ikki xil nimadagi xodimlarni zo'r deb bilaman-da men. Mana o'sha sergak xodimlar, ya'ni o'sha diqqat e'tibori va o'sha halol bo'lgan xodimlar, zo'r xodim deb bilaman. Masalan, ayrimlari bor, biladi, aniqlaydi-da borib oldiga nimadaring bor ekan-a deydi. Nimadir tashqi manbadan ma'lumot oladi-da, biladi oldin nimadaring bor ekan-a deydi. Yaxshi. Bo'ldi deydi. Endi u yoq kelishlar-da, bu aytaman, bu inson omiliga bog'liq narsa-da, siz qanchalik qiyin deyapsiz-ku, masalan, mana nimamdan olib o'tish qiyin edi. Qoraqalpoqda ishlaganman, birinchi xizmat Qoraqalpoqdan boshlaganman. Bitta Buxorolik yana nima bor edi? Feruza aka degani biladi, biladi, xizmatdoshimiz o'zim kursdosh. Mana 4 yosh katta aka derdim-da. Agar ikkalamiz bitta biz temir yo'lda boshlaganmiz. Temir yo'l bitta vagonga tushib qolsak, u vagon ajal vagoni bo'lardi-da. Oxirgacha boradi. Olib ketishni iloj bo'lmasdi. Noqonuniy narsani olib qoch, olib ketishni boshqasi iloj bo'lmasdi-da. Chunki ikkalamiz ham topardik, boshqa qilardik, biz pulga ishlamas edik. Olgan nima qilganimizdan keyin oxirgacha hech qanaqa tanish bilishsiz o'sha nemetskiy deydi-ku, o'sha shunaqa qilib ishlardik-da biz. O'z perfeksionistroq ekansiz-da. Hamma narsani nimaydi, perfeksionist odam. Masalan, men mikrofonni ochib turgan bo'lsa ham, menda qilib qo'yadi-da. Ozgina narsa to'g'ri tursa. Men qonunchilik nuqtai nazaridan o'ta nimaman? Nima deydi? Shafqatsizroqman. Qonun nimasi bo'lsa, nisbiy nima deyapman? Masalan, aniq qonun nimasi bor, odamiylikka zid keladigan taraflari ham bo'ladi, masalan, qonunlarni. Bor. Qonunchilik odamiylikni 100% qabul qilmaydigan holatlari bo'ladi. O'sha paytda masalan ko'z yumish o'zini yo'liga, lekin ochiq oydin siz bitta holatni bilib turibsiz, huquqbuzarlik, u kontrabanda, u narsaga men shafqatsizman. Hisoblashib o'tirmayman hech kim bilan. Masalan, bor qanaqadir xodimlar mustaqil fikri yo'q, oladi-da, men mana buni topdim, boshliq nima qilay buni deydi. U sen nima qilasiz deb so'raysan, nima qilishing belgilab qo'yilgan. Qonunda bor. So'rama, tamom bajar o'shani. Oladi, boshliqdan dabro kutib o'tiradi, nimadir berishini. U keyin boshlig'i yoz desa yozadi, yozma desa yozmay o'tkazib yuboradi. Masalan, mani o'zimni haqiqatim bo'yicha olaman. Bitta narsani aniqladimmi? Tamom, men boshlig'ini ham boshqasini ham hisoblab o'tirmayman. Kerak bo'lsa boshlig'ini ham hech qaysini kursga ham qo'ymayman-da. Olaman-da borib, protokollarni, bayonnomalarni to'ldiraman. Shunaqa huquq bormi o'zi? Ha, mana siz o'zi tartib bo'yicha aniqladingizmi? Birinchi bayonnoma tuzasida boshliq olib kirasiz. Qonuniy yo'l bo'yicha boshliq bildirganingizdan keyin boshliq ruxsat deb nima qilib beradi? Fishka qo'yib beradi. O'sha bo'yicha siz harakatlanasiz. U masalan siz qonuniy harakatingizga cheklov qo'yilmaydi. Sen buni nima qilma, oformitma, rasmiylashtirma yo boshqa deyolmaydi. Endi biznikilar borib
protokol qilmay boshlayapman aytdi. Birinchi boshliqni oldi deb uradi. Achanlik nimasi bor? Smena boshlig'ini oldi deb kiratdi. Bu nima qilay? So'rab o'tiraman. Masalan, smena boshlig'i bilan hech kim bilan maslahatlashib o'tirmayman. Bo'ldi shu nimami? Noqonuniy narsami odamlar hisoblashib o'tirmasdan ishlaganman. Buni orqasidan chiqmay yoqmay qolish bu aniq bo'lgani. Rahbariyat bizni juda ko'pchilik yoqtirmagan. Rahbariyat nimasini? Mana nimam? Men masalan ishdan ketishdan qo'rqmaganman ham. 12 yil xizmat qilgan bo'lsam, 12 yilda har bir soniyasida ishdan ketish tayyor bo'lib qilgan. Ha, ruhan men tayyor bo'lganman ishdan ketishga. Shuning uchun men rahbariyat bilan hech qachon hisoblashmaganman. O'zim to'g'ri deb bilgan, o'zim qonuniy deb bilgan masalada. Lekin bu rahbariyat, tembol bizning jamiyatda bu narsani yoqtirmaydi. Rahbariyatga bo'ysunmaslik deb qabul qiladi. Ulkan bittasi chaqiryapti, san vatanparvar emas ekaning deb. Vatanparvarlik belgisi nima desam, nima? Aytib qonunni buzdimmi, pora oldimmi, nima vatanparvarlik? Nima belgilar beradi vatanparvarlik? Nima belgilar desam, endi ular bo'yicha rahbariyatga yozgina bo'yin egmayotgan ekaning. Kasal bo'layotgan ekan. O'sha payt o'zi operatsiyadan chiqqanman-da yana alam qiladigan. Burunni operatsiya qildirganman. Operatsiya qildirganga ishonmayapti ular. Shu darajada ishonchsizlikda xodimga nisbatan. Ya sen atayin qildirding, qayerdandir yozib olding, vatanparvarliksan deb yetishmayapti. Aytdim, hujjat mana burnimda operatsiya qildirib keldimmi? Sen rahbarlar tikka gaplar ekansan, mana shunaqa gaplar. Butun jamiyat mana shunaqa shakllangan. Vatanparvarlik bir sistemadagilarda boshqacha, shuncha tashqaridagilarda boshqacha-ku, masalan. O'zi umuman 4-5 kishidan hozir so'rasak, vatanparvarlik nima desak, 5 kishi boshqacha javob berishi mumkin-da. Shunaqa. Kimdir men ham boshqacha o'ylayman. Lub odam masalan o'zini ishini chindan zo'r qilsa, o'shani vatanparvarlik deb hisoblayman. Masalan, o'qituvchi o'qituvchiligini, doktor doktorligini, taksist taksistligini qilsa, podkastchi podkastligini yaxshi qilsa, misol uchun, o'sha ham bitta vatanparvarlik. O'zining ishiga halol bo'lib, istiqbolda degani vatanparvarlikda. Masalan, o'sha qodiringni o'tgan odamni ham o'zini vatanparvar deb hisoblagan vaqtida. Bugun vaqt ko'rsayapti, kimni qanaqaligini. Qodir kim edi? Qodiringni dushman deb bilgan masalan o'shalarda. Jadidlarni albatta qodir edi, mana kimni hammasini o'tgan bo'lsa. Oktyabrda hammasi ular xoin bo'lgan, ular vatanparvar bo'lgan. Shuning uchun bu ko'proq siyosiy taraflar vatan u payt vatan isir bo'lganda vatan. Endi shunaqa. Vatan boshqacha bo'lganda, o'sha yerda ishlaydigan odamlar boshqacha. Lekin u bitta bo'lgan narsani masalan biz bilmaymiz. Har xil gaplar yuradi, misol uchun jaliyatlar otilish haqida ham o'zimizga yozib bergan, bir narsa qilgan deydi. Endi faktorni ko'rmaymiz anaqasini. Kimlandir oqlashdi hammi, kimlandir oqlashmadi ham bir mamlaka bir ochiqlashmaydi ham hujjatlarini bir ko'rsak-da kim darajasi bilan qanaqa narsa shart bilan otilgan nimaga borib qolmagan misol uchun qiziq bo'lardi jadidlar o'tgan ham misol uchun biz umuman bizda vatanparvarlik tushunchasini jamiyatimizda to'g'ri shakllantirishimiz kerakda bizda shaxsiy sadoqatni ko'pincha vatanparvarlikka yo'yishadida masalan qaysidir rahbarga kimgadir shaxsga nisbatan anaqa vatanparvar chiqib olib minbarlarda vatanimiz uchun ishlaylik. Masalan, mana yarim kechgacha ishlashni ham vatanparvarlik deb bilmayman. Qo'mitada, markaziy apparatda ishlaganman o'zim. Holatlar bo'lgan, ertalab 6 gacha ishlaganmiz. Kundan tasavvur qiling, u miya 3-4 larga borib, nima qilayotganini bilmay qoladi. Zanjir tashiydi. Ma'lumot qilib o'tiramiz, soat 3-4 lar bo'lib qolgan, men sezmayman nima qilayotganimni. Nima qilib o'tiraman u? Ana miya tormozni bosgan, tamom, endi hech narsa qila olmayapti-da. Mana shunaqa vaziyatda ishlayman. Men bu narsani vatanparvarlik deb bilmayman-da. Faqat ishda ishlagan bilan vatanparvarlik o'lchamaydi. Masalan, oilasiga borib, oilasiga e'tibor berish ham bitta vatanparvarlik mana uchun. Hammasi teng bolasiga to'g'ri tarbiya berish, muomala bo'lish kerak. Shunaqa. Bu yoqda ishni yarim kechgacha qilib, bolasi bir betarbiya ertaga qonunbuzar bo'lib ketsa, buni ham vatanparvarlik deb bo'lmaydi-da. O'sha bu nisbiy tushunchada salgina. Qanaqadir hamma har xil o'ylaydi, misol uchun. Endi eskidan boshqacha ta'rif bo'lgan, hozir boshqacha o'ylaymiz misol uchun. Oldin masalan ma'naviyatchi bo'lishingiz ham bir vatanparvarlik belgisi edi. Hozir vatanni ham hamma har xil qabul qiladi. Vatan tushunchasi. Vatan kimdir tug'ilgan joyim deydi, kimdir qayerda yaxshi yashasam o'sha yerda deydi. Eng manipulyatsion tushunchada vatan degani odamlarni yomon manipulyatsiya qilib tashlashadi. Mana ayni paytda endi biz tanqidiy chiqishlar bilan ham chiqamiz-da. Aytadi, "Ha, vatanparvar, vatan xoini." Kechirasan, mana nima endi sana doktorga bording, vrachga bordingda, sani mana bu yering og'riyapti deb aytsa, yoki kimdir ko'rdi, mana bu yering yirtilib qopti, ko'ylang yirtilib qopti, so'sanga nisbatan xoyillik uchun aytmayapti. Do'st uchun aytyapti, vatan deb bizdakilar siyosiy elitani tushunishga odatlanib qolganda, masalan, qaysi amaldorni tanqid qilsangiz, o'sha narsani tanqid qilish mumkin emas uni. Ha, u vatanga toshotdi, vatanga otmasan, xoyinsan. Kechirib qo'yasan, vatan bu emas, vatan siyosiy elita emas, siyosiy elita ketadi, kelib ketadi u narsa.
Rostdan ham shu ko'pchilik anaqada ishlaydiganida shunaqa bor-ku, qarash bor-ku. Saltinma tanqid qilsangiz, bu vatan xoini bir narsa bo'ladi. E, anaqasi gruppasi yetib keladi darrov. Ijtimoiy tarmoqda ham o'zimizlarda ham bor, masalan. Palonchi narsani qilmayapsanmi, sen vatan xoini desan. Demakchi, vatan xoiniga ham lub odam vatan xoini deb chiqara olmasa kerak-da, uni sud chiqarish kerak. Bu vatan xoini deb. Ha, endi aniq ta'riflari bor-ku, uni masalan. Qonuniy jihatdan xoinlikni sud belgilaydi. Endi ma'naviy jihatlari bor, masalan-da. Ma'naviy jihatdan bu shaxsiy subyektiv fikr bilan shakllanadigan xoinlikni aytadigan bo'lsa, masalan, haqiqatan kimdir hali qonuniy jihatdan tasdiqlanmagan, lekin kimdir o'sha O'zbekistonni manfaatiga zid kelishi mumkin bo'lgan harakatlarni qilyapti deylik-da. Bu men uchun o'sha odam vatanga nisbatan xoinlik qilyapti-da, deylik. Bu men uchun, lekin qonun nuqtai nazaridan uni men xoin deyolmayman. Men uni ma'naviy xoin deb aytish mumkin o'zim uchun. Lekin uni tamg'a qo'yib boshqa qo'yish ham xato narsa. Bu o'zining shaxsiy subyektiv fikrimdan kelib chiqadigan narsa. Kimdir xoin xoinga chiqarishga shoshilmaslik kerak o'zi. Ha, shoshilmaslik kerak. Endi aytaman-ku, bu bir xil vaziyatlar bo'ladi, men ham hozir aytdingiz, bir ikkitasi esimga tushib ketdi rostdan ham. Masalan, rasmiy e'lon qilinmagan, lekin masalan, boshqa hukumat uchun ishlaydi. Ha, endi fitna nazariyasi qilib, bir balala qilish. Fitna emas, yo'q, hozir chiqamiz ekan, ko'rsataman sizga. Bor-da bitta shunaqa. Boshqa hukumatga foydasi uchun xizmat qiladiganda, lekin ko'rsatilmagan misol uchun. Registr yo'q, bir narsa yo'q. Shunaqa. Ha, endi shu vatanparvarlik, shu hammaning o'zi vatan ham men uchun shu atrofimdagi odamlar ham vatan, men uchun yashaydigan joyim ham sud ham vatan bitta. O'shada shu masalan Amerikaga ketsangiz, atrofingizdagi odamlar bo'lmaydi. To'g'rimi? Siz ko'radigan til yo'q, siz ko'radigan podkastlar ham yo'q kerak. Bu ham bir-bitta vatanning qismi bo'lib qoladi-da. Ularku siz bilan qo'shilib ketishi mumkin YouTube'da. Lekin mana bu turgan joyingiz, masalan chiqib oshga borishimiz mumkin hozir. Yedigan oshingiz, manti, boshqa lubo ovqat hammasi vatanda bitta. Borgan maktab, o'qiydigan institut. Biz umuman vatanparvarlik nima desam, o'zim uchun birovni haqqiga xiyonat qilmaslik deb tushunaman. Ya'ni masalan, ishga bording, ishingni haqqiga xiyonat qilmasang, belgilangan yo'nalishing bor, shunga xizmat qil, shunga xiyonat qilma, bo'ldi. 6 gacha ham sening ishing bo'ldi. 6 dan buyog'i sen oilangning haqqi. Oilangga e'tibor qarat. Ota-onang, qarindosh-urug'ing, oxirgi do'stlar. Mana shu birovni haqqiga xiyonat qilmaslik mana shu vatanparvarlik. Keyin davlat ham rivojlanadi shunda. Shunaqa, hammasi teng bo'lib borsa, men qarshi bo'lib kelganman. O'sha paytda masalan yarim kechgacha ishlash tanqid qilganman. O'sha paytda o'zimni Vatan ishqi degan kanalim bo'lganda, juda kichkina kanal bo'lgan, 500-600 odam bo'lganda o'sha paytlar. Auditoriya kengaytirishga qiziqmaganman. Xodim bo'lganligim uchun o'shanda, lekin tanqid qilib borardim o'sha paytda. Yarim kechgacha ishlash zararligini, hammasini oilaga yetib bo'lmaydi, oilaga yetib bo'lmasa farzandi kim bo'lib shakllanadi? Bu ham bitta vatanga kelgusida minus bo'ladi, potensial xavf deb ham. Shuning uchun vatanparvarlik deganda faqat bitta ishni tushunmas kerak, oilani ham tushunish kerak, hammasini tushunish kerak. O'sha paytda ham tanqid qilganman. Keyin shu rahbariyat shunaqa. O'zi ko'pchilikdan so'ramay qo'ydim savolni, men sizning orzuyingizdagi O'zbekiston qanday bo'ladi? Aynan sizning orzuyingizdagi. Mening orzuyimdagi qonun ustuvor, adolat barqaror bo'lgan davlat. Qonun ustuvor. Qonun ustuvorlik ta'minlangan. Birinchi navbatda adolat mana uchun. Men o'zi mana tarixga o'zim qiziqaman, tarixiy shaxslar orasida eng qiziqadigan o'sha adolatni qaror toptirgan odamlarda qaysi? E'tiqoddan qat'i nazar, adolatli hukm qilgan odamlarni o'zi men qaysi birini kimlarni ayta olasiz? Masalan, men eng kumirim adolat bo'yicha men Umar ibn Xattob deb bilaman. Sahobalar orasida masalan har kim bor, Umar ibn Xattob aynan, lekin mana u idealim u adolat bo'yicha. Ko'pchilikda shunaqa Umar ibn Xattob vaqtdan shunaqa. Chunki u shunaqangi nima bo'lganki, nima deydi? Hatto o'sha Rim imperiyasidan vakillar kelgan paytda ham odamlarning orasida oddiy yerga yotgan bo'lganda. Nima qilib, qanaqa u Rim imperiyasi hayron qolgan, sizlar shohlar shumi degan. Shohlar qanday ko'rsgan, u yerda yotibdi anov qilib. Biz endi bomsh deb o'ylaydi-ku bu narsani, yerda yotib shunchaki oddiy nima. Bu shunaqa, men shunaqa liderlarni orzu qilaman. Yanachi, undan tashqarichi. Nima, Salohiddin Ayub. Uni adolatliligini hatto Yevropa ham tan oladi. O'sha Muqaddas zamin degan Yevropani kinosi bor, ko'rgan bo'lsangiz kerak. O'shanda ham hattoki o'sha Salohiddin Ayub haqida nima yo'q. Negativ fikr yo'q bo'ldi. Chunki uni haqiqatda adolatiga butun Yevropa ham tan berganda vaqtida. Shunaqa u kino ko'rganman, Salohiddin rostdan ham. U kinoni ko'rsangiz, Salohiddinni naqd qilish uchun qolingan deb o'ylab qolasiz bir.
bir tomonga qarasiz. Ko'tarish uchun. Endi o'zini ritsarini ko'rsatmoqchi bo'lgansiz, yo biroz qilib, lekin ma'rif Salohiddin Ayyub. Ha. Deyarli ko'rsatilmagan bu markazda. Kim tomonidan qarashingizga, bo'lib ko'rishingizga bog'liqda. Masalan, yaqin sharqlik odam ko'rsa, umuman boshqacha gap aytsa kerak misol uchun. Yevropalik odam aytsa, ritsar zo'rdi, Balduinni maqtashi mumkin yoki anaqaga chalingandi. Nima edi? Mahoga chalingandi. Ayo, uni ham endi men. Masalan, uni ham kino bo'yicha maqtasa bo'ladi. Ha, Balduinni ko'rsangiz, Balduin vao deysiz, anaqa Edward Norton o'zi ovoz berib anaqa qilganda. Edward Norton degan mashhur aktyor bor, Fight Club'da o'ynagan. Edward Nortonligi aytilmaganda, ochiqlanmagan. Keyin chiqqanmi shunaqa. Masalan, zo'r o'ynagan, gapi zo'r, ana xarizmatikni bo'lib ketganda. U tarixni o'qisangiz, juda unaqa ham zo'r emas o'zim. Bunda ko'rsatilganchalik adolatli bir narsa emas. U kinoda ko'rsangiz, ikkalasi ham shunaqa. Balduin bilan bu mashhur sahnasi bor. Assalomu alaykum. Endi asosan mana Yevropa kino industriyasi nima deydi? Islom nimasini sal negativ qilib ko'rsatishga harakat qiladi-da, bar xolaymiz. Bu lekin ular faqat islomni lubbojinni shunaqa qiladi ular. Mayli, hozir umuman o'zi diniy spektrda emas. Aynan Salohiddin Ayyubga kelgan paytda menimcha hech bir Yevropa nuqtai nazaridan bir nimani ko'rmayman men. Qanaqadir salbiy qarashni ko'rmayman, chunki haqiqatda o'sha Falastinni ham, Quddusni bosib olishda ham bir kinoda ko'rsatilganidek, o'zlaringiz xohishlaringiz bilan chiqinglar, marhamat degan, lekin u Quddusga hukmronlik qilgan paytda ham hech qaysi e'tiqodga, boshqasiga nima qilmay, tolerant bo'lganda, haqiqatda sof islomiy madaniyatni ko'rsatib bilganda, radikal qarash qilmagan. Masalan, uning oldinkilari o'sha musulmonlarni o'ldirib, haqiqatda tarixiy ma'lumotda qon bilan o'qqan salbchilar kelgan. Ha, salbchilar shunaqa qilgan edi. Shunaqa. O Quddusda endi necha ming yillik anaqa tarixiy narsa bo'lgan. Salohiddindan keyin ham masalan, mayli uni qo'ying. Yaqin o'tmishdagi bu totam edi. Yaqin o'tmishda Li Kuangyu. Eng kumiraman Li Kuangyu. Haqiqatda endi to'g'ri, uni diktatorlik bor, uni diktatorlik tarafidan qaramayman masalaga, uni adolat nuqtai nazaridan qarayman. Mayli, uni siyosat diktaturaga asoslangan bo'lsa ham, lekin adolat nuqtai nazaridan shafqatsiz bo'lganda, o'zinikiga ham, boshqaga ham, qonunga qarshi chiqqan hammaga shafqatsiz bo'lgan, mana shuni bo'lishi kerak deyman rahbar. U qarindoshi ham, boshqasiga ham qarab o'tirmagan. Boshqa qilib davlat rivojlanadigan boshqada. Shunaqa endi Likanyuda siyosati shu, kim shu ishni yaxshi qilsa, o'sha qilsin bo'lganda, qarindoshim yoki boshqasimiz, kim qila olmasa shunday qattiq so'rashadi. Sen qaysi boshqaruv, nima islomiymi, diktaturami yoki demokratiyami? Menga qiziq yo'q, menga adolat bo'lsin deyman. To'g'ri, demokratiya nisbatan adolatni qaror toptirishga imkoniyat keng, chunki tiyib turadigan narsalar ko'p demokratiyada. Masalan, diktaturada shaxsga borib taqiladi ko'p narsa. Masalan, agar Likanga o'sha paytda yo'q, men o'zimnikilarni nima qilaman, u kitobda yozganda oiladagilarim Forbes'ga chiqarish mumkin edi degan-ku, xuddi shunaqa bo'lsa ham hech narsa qila olmasdi, chunki uni tiyib turadigan richag yo'q edi o'sha paytda. Lekin o'zini adolatini qilib bilganda, o'sha bitta Likanyuga nima deydi, 10 ta Saddam Husayn to'g'ri keladimi, shunaqa degan gap bor. Masalan, Saddam Husayn emas, yana kim bor, bir yomonroq, masalan, bitta Likanyuga, bitta yaxshi diktatorga 10 ta yomon diktator to'g'ri keladi. Saddam Husayn masalasida juda yomon ham deyolmayman. Mana tushundim, propaganda bor deb bilaman men bu yoqda. Masalan, Qazzofi, Saddam Husaynlar qanaqadir propaganda bor deb bilaman. U mayli ularni bir endi ularni diktaturasini, yo'q, bitta narsaki diktaturasini oqlashman ostida aytmayman. Demoqchi bo'lganim, ayni o'sha muhitda, o'sha makonda balki shu siyosat to'g'ri deb to'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki masalan, nima Kaddafidan keyin Liviya yoki nimadan keyin Saddam Husayndan keyin Iroq qaysi biri yaxshi bo'lib ketdi? Shunaqa bo'ldi. Mana o'sha diktator. U Liviya Qazzofi davrida dunyoning eng rivojlangan davlatlarida qatorga chiqqan 80-yinchi yillarda-da. Ya'ni misol uchun u hozir alternativ tarix haqida masalan gaplashib ketsak, Saddam Husayn diktator emas, yaxshi anaqa yaxshi diktator bo'lganda Iroq qanaqa bo'lgan bo'lardi misol uchun. Uni bilolmaymiz-da. Saddam Husayn yomon bo'lganini yaxshi yoki yomon demoqchi emasman. Propagandadan tashqari ham masalan bir kechani ichida nechtadir hukumat vakilini uni kechasi o'qib yuborgani, otib yuborgani faktku, masalan hech kim rad qilib chiqmagan-ku. Tushundim, tushundim. Men yaxshi yoki yomon demoqchi emasman. Prosta diktator odam deb yomonlamoqchiman. Masalan, bizda hali ham bor-ku, masalan mayli uni aytmayman. Endi qarang, endi mana masalan boshqa Likanyudagi diktator shunchalik kamki, o'sha men emas, Behzod Hoshimov aytgan, shu bitta Likanyuga masalan 10 ta qandaydir yana yomon bitta anaqa to'g'ri keladi. Yomon diktator to'g'ri keladi. Shunaqa. Ya'ni bitta davlat yaxshi diktator bo'lgan bilan 10 tasi baribir yana yomon bo'ladi boshqa joyda. 11 ta bo'lsa.
Shunaqa da ruscha diktatoraga ishonmagan yaxshiroq. Ya, bu aytaymanki, shaxsiy omilga borib taqaladigan masala doim xatolikka moyil ko'proq bo'ladi. Lekin menga qanaqa boshqaruv bo'lishadi, diktaturadan ham, demokratiyadan ham ustun narsa adolat. Kerak bo'lsa biz ko'ramiz. Demokratiya bor joyda ham adolat yo'qligini ko'rib turamiz-da. Masalan, demokratiya ham ideal. Bor, bor shunaqa joylar ham. Ideal. O'sha uchun birinchi navbatda men uchun adolat. Demokratiyadan ham ustun turadigan prinsip adolat, lekin demokratiya nisbatan adolatni qaror toptirishda yaxshiroq variant. Adolatli. Shu paytgacha o'ylab topilgani bo'yicha endi. Endi ideal emas lekin. Shunaqa. Hech qaysi sistema ideal emas. Ano manipulyator diktatorlarda bor-ku, kitobida yozganki, sekin-sekin dunyo yana diktatura nima qilib boryapti. Ikkinchi jahon urushidan keyin sal demokratiya ommalashgandi, mana endi 21 asrda diktaturaning nimasi ko'lam yana oshib boryapti. Demokratiyaga nisbatan toqatsizlik yana boshlanyapti deganmi? Haqiqatan demokratiya toqatsizlik bo'lgan bilan umuman jahon siyosatiga qarshi salgina shunga. O'zi dunyo ham menimcha shu korporatsiya siyosatchilarining gapini eshitib haqiqatda bir 3-chi jahon urushiga pishib kelgandaydi ahvol. Juda bir rasmiy urush bo'lmasa ham alam bo'ldi. Demoqchiman, demokratiya desam hammasi ham ma'lum bir siyosiy dunyo miqyosidagi siyosiy klanlarning oldida uncha bo'lib qoldi-da ishtirofi bor. Demokratiya prosta oddiy odamlarga yaxshi-da. Xalqqa yaxshi. Oddiy xalqqa yaxshi. Oddiy xalqqa shu masalan elita perit darajasi qarasangiz prosta siz bilan bizda masalan bemalol mikrofonimizni olib gapirsak, bemalol ishimizga borib kelsak, kimdir bizni o'g'irlab urib narsamizni olib qo'ysa, qaytarib olib bersa, boshqa nima kerak bizga? Shu sharoit qilib bersin, bo'ldi. Hech kim tegmasin bizga, aralashmasin. Buni kiyma, uni kiyma, uni qilma deb. Masalan-da, Shimoliy Koreyada ko'rsangiz, siz prochoskasigacha taqiqlanadi. Buni qilsa masalan, odamni hayotiga aralashmasin. U ham lekin demokratiya davlat o'zicha. Ya, endi diktatorak-ku, uni bilamiz. Ya, endi nomlanishida. Super muper nomi qadari. Gibrid demokratiya deb o'zicha endi. U masalan, nomi ha, to'g'ri, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi nomi endi ajoyib nom qo'ygan. Nomlar kelsak, zo'r misollar kelib ketyapti-da. Aytib bo'lmaydi, mayli. Mayli, bugunga menimcha 1.5 soatdan oshibdi. Omonaga katta rahmat. Salomat bo'linglar. Mazza qildik. Adolat. Adolat doim qaror topsin. Qaror topsin, nima deymiz, shundan umidvormiz. Gaplashadigan temamiz ko'p ekan o'zi. Gaplashsa tugamayapti, talashsak tugamayapti. Gaplashsak ko'p endi. Agar jamiyatshunoslik nuqtai nazaridan ichiga kirib borsak, boshqa gapimiz ko'p. Faqat o'zimni ham gapirayotgan gaplarim ko'p. Birinchi o'zim podkastim. O'zim masalan podkastlarga chiqsam, nima ichimdagi gaplarim bor, dardlarim bor, masalan deja qilib qo'yaman, endi birdan deja ko'payib ketmasin. Zerikarli bo'lib qolar ekan. Yana bir agar keyinchalik yana gaplashib bo'lmasa, mavzular. Propaganda bo'yicha xohlasangiz tortishamiz, keling, gaplashamiz. Mayli, bemalol. Siz aytganingiz bo'yicha manipulyatsiya qilinyapti deysiz-ku, manipulyatsiya o'zi na prinsipi qanaqa qilinishi bo'yicha bemalol o'tirib gaplashishimiz mumkin media bilan, boshqa bilan. Masalan, o'zi Nurbek Aliyev bilan qilganmiz ham shu propaganda haqida qanday yomon oqibatga olib kelishi mumkinligi. Propagandani yomon plyusi ham bor o'tda. Ha, propaganda u yomon deb ham bo'lmaydi, yaxshi. Yaxshi propaganda yaxshi tomoni ham bor-ku. U instrument shunchaki. Shunaqa. Rahmat bo'lmaga podkast uchun mazza qildik. Asosiysi kimdir manfaat topsa bo'ldi, shu manfaat topsa bilamiz. Biz talashishimizdan kimdir manfaat topsa bo'ldi. Muhimi. Bahs yaxshida. Shunday, tortishgan yaxshida. Nima? Rang-barang fikr bo'lgani yaxshi, bir xil fikrdan ko'ra. Shu, odam o'ziga qaysi biri to'g'ri kelishini aniqlashtira olasiz. O'zi uchun ma'qul variant tanlab oladi. Bitta odamni nimasini aytganini qilib ketavermaydi-da, salmiy yanglishtiradi keyin. Shunaqa, men ko'p tortishsam, masalan, narigi tomonni ko'proq eshitaman-da. Nimaga bunaqa qilibdi? Men u tomondan nimaga bunaqa qilmoqchi o'zi? Prosta logikani tushunishga harakat qilaman-da. Shunaqa. Bo'lmasam, tortishganingizda ma'no yo'q-da. Chunki yutqazganingizni bilishingiz uchun u nimani xohlayotgan, nima tomonini o'ylayotganini tushunishingiz kerak. Yutqazgan. Shuning uchun bizda o'zingiz ham tortishib ko'rdingizki, u odam siz nima o'ylayotganingizni o'ylagan yo'q-da. Shunaqa. Masalan, ayvar. U yerda hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Unga hech narsani isbotlamaysiz siz ham. Endi tanam olmaydi. Nimada? Odam bizda endi bizda deyorsam ham sizlarni mensizlar sotmasin. Haqiqatda mana odamlarimiz haqiqat tarafda bo'lish nima emas, o'zi haq bo'lishni xohlaydi-da. Bo'lmasa shunaqa.